774 milyar so'mlik jami mahsulot ishlab chiqarilgan. Bundan tashqari 7,4 million AQSh dollarida eksport rezidentlar tomonidan amalga oshirilgan. Ushbu studiyada bizlarning rezidentlarimiz ham ishtirok etmoqda. Buning innovatsion o'sha loyihalari bilan innovatsion tadbirkorlik bu zarbuloq engineering zarbuloq. Haqiqatda assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Haqiqatda biz bizning korxona zarbuloq engineering korxonasi Yashnobod innovatsion texnopark rezident hisoblanadi. Bizning tashkilot 6 yil ilgari Amerika ham amerikalik hamkorlar bilan birga eskirgan, ishdan chiqqan yer osti quvurlarini yer sathini buzmasdan, qimmatbaho yangi quvurga almashtirmasdan shu quvurlarni yangilash texnologiyasini tatbiq qilganmiz. Bizda tatbiq qilgan texnologiya quvurni yer osti quvurni yangisiga almashtirishdan ko'ra 4-6 barobar arzon. Ana. Ana zamonaviy texnologiya mana sizlarga. Yer ham kavlanmaydi. To'ppa to'g'ri. Quvurni yangilash muddati 2-3 barobar kam vaqt taqozo qiladi. Hozirgacha biz Suv xo'jaligi vazirligi tasarrufida 35 kilometrga yaqin quvurlarni ta'minlashga, yangilashga erishdik. Bizning tatbiq qilgan texnologiya O'zbekiston Suv xo'jaligi vazirligi ilmiy texnik kengashining qarori bilan tasdiqlangan, O'zbekiston sifat standartlariga kiritilgan. Epidemiologik xizmat osoyishtalik xizmat tomonidan ishlatilayotgan mahsulotlarimizga ichimlik suviga ishlatishga ruxsatimiz bor. Endi o'tgan 1,5 yil ilgari bizda innovatsiya rivojlanish vazirligi biz bilan muloqotga chiqdi. Bizning hujjatlarimizni ko'rib, bizni tatbiq qilgan texnologiyamiz innovatsion texnologiya tan olib, Yashnobod innovatsion texnoparkka biz rezident sifatida bordik. Endi mana shu 1,5 yildan beri bular bilan muloqot qilayotgan bo'lsak, faqat ijobiy baholashga ruxsat beradilar. Chunki bularda innovatsiya va rivojlanish vazirligi Yashnobod texnoparkini bilan hamkorlikda rasmiyatchilik deyarli yo'q. Nima muammo bo'lsa shu zahoti hal qilib berishyapti. Bizni tashkilotimiz yo bu 35 kilometr agar u 5-6 marta arzon bo'lsa, ko'chalarda endi asfaltlarni qovlab, mashinalar to'xtab, juda katta xarajatda bu 35 kilometr bu dengizdan tomchi emasmi? Nima masalan modomiki shu siz aytganday juda arzon, qulay, zamonaviy texnologiya bo'lsa, uni butun mamlakat miqyosida joriy qilsa bo'lmaydimi? Joriy qilsa bo'ladi. Juda to'ppa to'g'ri e'tiroz bildiryapsiz. Biz ham shu e'tirozga qo'shilamiz. Sababi bordir deydi. Bor, bor. Hozir ikki og'iz aytaman bu sababni. Faqat shuni gapingizni reklamadan keyin bir kuchli tayyorgarlik ko'rib oling. Marhamat. Якс поможет вам сэкономить время и деньги. Alqadaya qora sedanamoyi, yuqori qon bosimi, yurak qon tomir xastaliklari, oshqozon ichak trakti, qandli diabet, jigar, buyrak kasalliklarida yordam beradi. Profilaktika maqsadida och qoringa muntazam to'liq kursini iste'mol qilib kelayotgan ko'plab yurtdoshlarimiz kutilgan natijaga erishmoqdalar. Alqadaya sedanamoyini 1 yildan beri ichyapman. Ushalar hammasi Alqadaya sedanamoyini ichganimdan beri Qora sedananing oliy navi arab davlatlaridan olib kelinib, undan alxadaya kapsulalari tayyorlanadi. Qoplamasi omega 3 ga boy bo'lgan baliq jelatinidan iborat. Mahsulot sertifikatlangan. Alxadaya sedanamoyi oziqaviy qo'shimcha sifatida immunitetni mustahkamlaydi va sizni turli xastaliklardan himoya qilishga ko'maklashadi. Inson tanasidagi virus va gijjalardan tozalashda ham ko'makchi bo'ladi. Hozirroq quyidagi raqamlarga qo'ng'iroq qiling va buyurtma bering. 71lik kodi bilan 207-88-86. Якс поможет вам сэкономить время и деньги. Abjabor aka, mana tanaffusda hayron qoldim. Hozir eshityapman dedingiz. Aslida deputatlar ham bunaqa
milyard milyard dollardı, trilyon trilyon sumdı bize ge, iqtisod bo'ladigan zamonaviy texnologiya. Yani agar gapingiz rost bo'lsa, bular endi aytyapti, men unga hali ham ishonolmayapman. Yoshim 70 ta agar. Murod deb bilan hokimiyatdagi tirichligini qo'yapti bular hozir. Marhamat, men juda hayratdaman agar shu bo'lgan bo'lsa, yana bir bor tushuntiring. Chunki buni tezroq qilish kerak, asfaltlar qo'poriladi, keyin u asfaltni ustidan boshqatdan qiladi, u yer o'pirilib tushib ketadi, shu faqat qovla-qovla. Bir gapiring boshla. Ha, boshlandi, efirdamiz. Mana 20-yil dekabr oyida Qarshi shahar markazida kurant joylashgan mustaqillik chorrahasida shu yerda 130 metr yer ostidagi 800 diametrdagi 800 mm diametrli quvurni 2 hafta mobaynida qaytadan tiklab berdik. Suv chiqib, haligi o'sha yerdagi 7 ta mahallada suv bosib ketgan. Ha. Birinchi qavatdan yuqoriga chiqmayapti, bosim kamayib qolib suvni. Shuni tiklab berganmiz. Hozir yaqin oy bir oy ilgari Samarqand shahrini Shohizinda ko'chasida 600 metr quvurni yerni buzmasdan qaytadan tiklab berdik. Endi haqiqatda mana deputatlarimizning e'tirozlarini mana qo'shilaman. Bu haqida ko'p hokimlar ham bilmaydi. Xabari yo'q, hokimiyatdagi mas'ul shaxslar xabari yo'q. Kotibiyatlar bilsa ham, men masalan, men ishongiman kelmayapti buni. Ana shuning uchun biz innovatsiya vazirligi bilan hamkorligimizda ular tavsiya berdi bizga. Har bir viloyatga boringlar, hokimiyatga kiringlar, o'zingizlarning imkoniyatlaringizni o'sha yerda prezentatsiya qilib beringlar deb. Bularni yo'q, marhamat, marhamat. Bularni viloyatlardagi boshqarmalari bir og'iz gapimiz bilan Samarqandga boramiz. Yo'q, nimaga sizlar masalan uni borib o'zlaringizni oqlashlaring kerak. Mamlakatga foyda keltiradigan texnologiyani vazirlik bilan amalga oshiraverish kerak. Mana shu bir yildan beri har bir hokimiyat, hamma hokimiyatdan aylanib chiqdi. Bitta Xorazm hokimiyati qoldi. Erta bayramdan keyin oldiga borib prezentatsiya qilamiz. Biz ham shu Yashnov Texnopark bezda deb hisoblanamiz. Ishlab chiqamiz. Yo'q, hozir keyin, hozir endi bu masalani oxiriga olib boraylik-da. Nima sabab mana bu rost bu haqiqatda endi men bu qanaqa texnologiya hisoblanadi. Zarbuloq injering haqiqatdan diametri katta bo'lgan quvurlarni vastanovi qilib, ya'ni qaytadan tiklab, ichiga suyuqlik yuboradi, nima? Yo'q, bularning texnologiyalari shundan iboratki, bular katta diametrli turbalarni qiladi. Bundan tashqari bizlarda Maya Halistik degan rezidentimiz bor. Ular kichkina quvurli turbalarni, ya'ni bu zarbuloq injeneringning suv xo'jaligi bilan ishlasa, Maya Halistik, Maya International degan kompaniyamiz bor. Ular kichkina turbalar bilan ishlaydi, xuddi shu texnologiyani amalga oshiradi. Ular lekin uy joy hamda kommunal xizmat ko'rsatish vazirligi bilan hamkorlikda birga ishlash kerak. Ya'ni demoqchi bo'lganligim, zarbuloq injeneringning klienti, agar aytsak, bu suv xo'jalik vazirligi, ya'ni o'sha katta quvurdagi turbalar 700 millimetrdan yuqori bo'lgan. Lekin undan kichkina bo'lgan turbalar ham bor. Sizning siz bilan bizning tasavvurimizdagi siz o'ylayotgan turbalar, ular kichkina diametrdagi turbalar. Unga ham bizlarda rishaniyamiz bor. Hozirgi kunda Isroil bilan hamkorlikda ochilgan firma, Maya International degan firma, bizlarning rezidentimiz, ular kichkina diametrdagi turbalarni ham qaytadan tiklash xususiyatiga ega texnologiyani joriy qilingan. Yana shu o'rinda yana bir savol tug'iladi. Nimaga masalan shu rostdan ham 5-6 barobar arzon tushadimi byudjetimizga? Endi bitta narsa yo'lni ochib, yo'lni yopib, uni asfalt qanchadan qancha noqulayliklar olib keladi. Qanchadan qancha odam buni kasirga qoladi. Sovuqda yana sovuqda uni och, tirbandlik va hokazo va hokazo. Lekin bularning texnologiyalarini agar qo'llasa, bu Amerika, Isroil texnologiyasi. Zarbuloq injenering Amerika. Isroil texnologiyalari Maya International, Maya Holistic degan firmamiz bor. U Isroil bilan samimiyatda ochilgan firma. Hozir ular o'z faoliyatini boshladi hamda hozir Maya Holistic, Maya International firmasini o'sha ko'rsatayotgan uslovlarini, o'sha ko'rsatayotgan shartlarini bizlar endi Isroilni bilamiz-ku, men aytyapman-ku, nimaga u ular hozir texnologiyani olib keldi hamda o'z ishini boshladi hamda xabaringiz bor, o'tgan yildan buyon
innovatsion rivojlanish vazirligida hududlarda boshqarmalar ochildi hamda hozir mana o'zingiz guvohi bo'ldingiz. O'sha boshqarmalar bilan hududdagi boshqarmalar bilan muzokaralar olib borildi. Yo'q, mana nima qiziqtiryapti? Agar bu texnan Amerikaniki ishonchli, Isroilniki ishonchli, mana o'sha IT texnologiya deymizmi, mikrochiplar deysizmi? Buni ko'rib turibmiz. Men qo'shib qo'yayman. Mabodo byudjetimizga bu davlatning puli, bu turbani ol, almashtir, juda katta xarajat. U kovlaydi, uni payvandlaydi, yo'llar buziladi. Mabodo shu bizni byudjetimizga, sizu bizni rizqimizga 5-6 barobar foyda keltiradigan bo'lsa va bular zamonaviy texnologiya bo'lsa, nimaga bu mamlakat miqyosida joriy qilinmaydi? Bular tashabbus bo'lib qolib ketaveradi. Bu bor prezentatsiya qi ko'rmagan odam ishonmaydi. Amalda ishlash nima sabab? Davom ettirsam. Nima sabab? Eng masalan mana vazirlik qat'iy turib bo'ldi. Endi tibbiy kitoblarni hammasini qo'yinglarda misol imkon bo'lsa, endi mana sizga ham shu elektron vaqt kerak. Yo, misolda endi vaqt 100 yil kerak bo'ladi. Mahsulot ishlab chiqarish boshlaganimizda biz borganmiz, ko'rsatganmiz, bepul namunalar berganmizlar, ishlatib ko'ringlar, sinab ko'r masalan. Birdan ishonish qiyin, chunki yangi mahsulot chiqqan paytida uni narxiga faqat 10-15% mijozgina e'tibor qiladi. Ya'ni juda katta emas, 100 bor, 50 barobargina farq bilan bo'lsagina birdan o'tib ketish yangi mahsulot, lekin yangi mahsulot bozorga kirishni o'zi ham qiyin hamisha. Yangi mahsulot, innovatsiya mahsulot tushuntirish kerak, isbotlab berish kerak, yurish kerak, xuddi o'zlari aytganlaridek misol uchun hamma joyga bor. Nimaga innovatsiya vazirligi bor-ku? Vazirlik albatta yordam beradi. Masalan, hayotimizni yengillashtirishga harakat qilyapsizlar. Vazirlik texnopark misol uchun ko'rgazmalarga bepul qatnashtirib berishga misol uchun yoki har xil reklamalarda yordam berishadi, lekin vaqt kerak baribir. Ruxsatingiz bilan siz bozorga o'tib ketdingiz, to'g'ri, bu ham jarayon ketyapti, lekin mana bularning savollarini uzviy davomi. Davlat idoralariga masalan shu bir necha barobar arzonga tushadigan trubalarni joriy qilish 6 barobar mablag' iqtisod qilinadi. Bu davlat manfaatdor, hukumat xalq manfaatdor, hokimiyat ham manfaatdor. Faqatgina uni siz tavsiya tariqasida prezentatsiya qilishingiz qaysidir o'sha joyda o'tirgan odamga manfaat keltirmasligi sababli joriy qilinmay qolishi mumkin. Shuning uchun bu masalada qanaqa yondashilgan maqsadga muvofiq. Baribir endi inson omili bor-da. Davlatimizda olib borilayotgan siyosatdan kelib chiqib, shaffoflik mexanizmlari siz aytganingizdek elektron shaklda taklif qilinayotganini, narx navosini ko'rsatish kerak va hozirgi paytda ishlatilayotgan narx ko'rsatish kerak va bunga javobgar odamni, insonni kerak bo'lsa jurnalistlarni, ommaviy axborot vositalarini, blogerlarni jalb qilgan holatda mana biz taklif qilgan taklifni qabul qilmasdan holatda boshqa taklif qilishyapti. Mana sizlarga muhokamaga mavzu degani, mani o'ylashimcha bu to'g'ri yechim. Chunki bu yerda davlat ham manfaatdor, xalq ham manfaatdor. Yo, byudjetga endi rizqi nasibamiz-ku bizlarga. Sizlarga qo'shimcha qilmoqchi bo'lsam, qo'shimcha. Yo, marhamat. Yo, nihoyatda dolzarb. Shu hozir biz hozir kunda 400 diametrdan oshiq 700 diametrgacha bo'lgan kichik trubalarni odamni ishtirokisiz robotlar ishtiroki bilan qiladigan texnologiya ustida ishlayapmiz. 2-3 oyda buni ham tatbiq qilamiz. Endi mana hozir juda to'g'ri savol bo'lyapti. Nimaga bu arzon texnologiya bizda tatbiq bo'lmayapti deb. Mana shunda O'zbekiston hududida quvurlarni qayta tiklash davlat dasturi asosida amalga oshiriladi. Davlat dasturiga loyiha instituti loyiha tayyorlaydi. Bu loyiha Vazirlar Mahkamasi boshqaligi vazirliklardan. Avvalo bu texnologiyani bilmay, sizni texnologiya chet el moliyaviy institutlar hisobidan Osiyo banki, Islom taraqqiyot banki, boshqa banklar mablag' ajratganda ular loyiha qiladi. Bu loyihada bizni hech ham shu loyihaga tarqatlash uslubini qilmasdan quvurni almashtirish deb yozaveradi. Ana. Endi biz mana nima bo'ladi? Ana. Aslida o'sha almashtirishda o'sha bizga manfaati, xalqqa manfaati bo'ladi degan gapimiz kerak. Endi mana shu hali ruchka aytgan zamkunti ko'rdi, vazirga boramiz, u yoqqa boramiz, loyihangizni bizga topshirib bersin, tarqat qilsin deydi. U yoqqa xullas keyin bitta chip kelmasa butun boshli zavodlar to'xtab yotaveradi. Shunaqa bo'ladi-da, nima bo'ladi keyin? Marhamat. Buni muammoni, menimcha bitta muammo ko'ryapman, sababi IT park bular auditoriyani endi bilmadim sohasi nima, o'zim shunday fikr keldimki, IT park bu IT, ya'ni informatsion texnologiya parki, ya'ni ularning industriyasi texnologiya bilan bog'liq. Ya'ni
informasyon texnologiya bilan de bular auditoriyani menimcha notori qo'ygan deb o'ylayman. To'g'ri, bu imkoniyat IT park. Zaniki sanoat texnoparki. Innovatsion boshqa. Ha, bu unda unda bizda qaysidir vazirlik bor yoki biror bir tashkilot borki, imminda shu infrastruktura bilan shug'ullanadigan quvur, o'sha burg'alash ishlari shug'ullanadi. Domla, endi sizga mani e'tirozimda, agar biz tezroq raqamlashtirishga o'tmasak şu eski tos, eski hammom bu soha qolib milyard milyard pullar ketaveradi. Mana elektron shochik, elektrik gapsa, hozir uyda yotib to'layapmiz-ku. Bilasizmi qancha navbatga turardik borib? Issiq suvga, sovuq suvga, gazga, bu milyard milyard soat, trilyon trilyon so'm aylantirsa ketardi sarson. Hozir mana yotib uyda to'laysiz telefoningiz orqali. Va shunga ham agar shuni kerak bo'lsa shu sohani sindirib bunga qarshi chiqdimmi? Chunki uyga borib elektrni arraqlardi, gazni tekshirdim deb anaqa. Endi o'zimiz bilamiz nima bo'lib, hamma narsa havoga sovurilib ketardi. Shu yerda bitta narsa aytish kerak, bu narsalardan qiyin. Muammoni qarang, muammoga yechim berilyapti. Mana shu deylik uchinchi tarafdan yaxshi bir innovatsion loyiha berilyapti. O'zbekistonda mana o'zim shu sohada shug'ullanaman. 15 yillik informatsion texnologiyadagi odamman-da. Chet elda PhD yo'qlaganman. Mana shu o'zim o'quv markazi, iSystem o'quv markazida 7 oy davomida data science kursini o'tdim. Bilasizmi, 100 yildan ortiq talabalar yig'ib, biz data yo'nalish, ya'ni jamiyatga bir foyda keltiraylik deb topa olmadik. Bilasizmi, nima topa olmadik? Raqamlashgan ma'lumot topa olmadik. Faqat topganimiz o'zbek tilida yozilgan maqolalar bo'ldi, tekstlar bo'ldi. Ya'niki qanaqadir nima deydi, shuni ustida sizlar olib boradi, izlanish olib boradiganda. Bularni aytmoqchiman, mana hozir ma'lumot yo'qki, qaysi regionda qanaqa quvur muammosi bor, kim shug'ullanadi, qaysi payt bo'ldi, qancha abyomda yordam kerak, shunaqa informatsiya raqamlashgan o'rinda yo'q. Chunki bir tarafini aytaman, biz mana innovatsion Yashnobod texnoparkini rezidentimiz. Bir hajm ish olganda albatta tender tanlovlar bo'ladi. Tenderda qatnashamiz. Lekin tenderni davlat chiqargan talablarida innovatsion rezidentlarga qandaydir bir yengillik yo'q. Axir biz rezident biz innovatsion texnologiyani tatbiq qilyapmiz. Bizga sal shu paytda tender talablarida biz uchun sal yumshatish kerak, mani fikrim bo'yicha. Yo, endi siz aytyapsizki, siz u trubani o'zi juda qimmat narsada u. Qimmat. Juda qimmat. 6 barobar arzon qilib beryapmiz. Mana shunga hech aqlim yetmayapti. 50 yil bizni quvurlar 50 yilgacha xizmat qilyapti. Endi 50 yil bo'lmadi, lekin mana 6 yildan bir qilyapmiz. Bir joyda bir quvurimizni ichki tarkib. Lekin kafolat berasizlar-da shu. Kafolat beramiz, xizmat ko'rsatishga. Buni endi qaysi mutasaddi tashkilotlarga murojaat qilish kerak? Endi hamma sohada shuni qilmasak bo'lmaydi endi raqamlashtirish. Xizmat vazirligi. Men qo'shimcha qilib o'tmoqchiman shu bo'yicha. Zarbulov injiniering bizani texnoparkga rezidentli bo'lishidan oldim, bular murojaat qilishganda mana shunaqa narsa. Endi buni firmaning nomini aytmang, ular reklamaga deb yo'ymasin. Mayli, bu iqtisodiyotga foydasini o'ylashimiz kerak. Innovatsion loyiha bizga kirishdan oldin men hujjatlarni o'rganib chiqqanda haqiqatan innovatsion loyiha deb topganimizdan keyin rezidentli maqomini berganmiz. Ana o'shandan keyin bular menga aytishganki, bizani hech qanaqa hali zakazimiz yo'q. Qancha mutasaddi tashkilotlarga murojaat qilganmiz, lekin ular qabul qilishmayapti. Men o'zim masalan, Mirobod tumanini suv soziga murojaat qilganman. Bizda shunaqa innovatsion loyiha bor. Qanaqadir sizlarni turbeli yorilgan bo'lsa, men jo'natib sinab ko'ringlar. Dashbuli etishgan nechidir metr berishsin, men tekinga tajribada ko'rsatib beraman. To'g'ri, to'g'ri. Qabul qilmagan. Ikkinchidan, Yashnobod tumaniga men o'zim shaxsan murojaat qilganman. Ular ham qabul qilmagan. Keyin viloyatlararo so'rashgan bular. Qashqadaryo ham so'rashgan, men Surxondaryo shular Qoraqalpog'istonga telefon. Qoraqalpog'iston bilan gaplashganimda imina suv sozi rahbarining o'zi kelgan. Men bilan muloqotda nima degan ular? Qoraqalpog'iston Respublikasi suv sozining rahbari, bizda tender bo'ladi, tenderda qatnashsizlar. Mayli, tenderni vaqtini eting, mayli bularga aytaman, qatnashadi. Lekin ular endi imina kimligini aytmayman, boshqa sohalarni, boshqa nimalarni, nima deydi, mana shu turbalarni to'g'rilaydigan organizatsiyalarni jalb qilib, o'zligi yopiq tarzda tender o'tkazib, yopiq tarzda yutib, уже o'tib ketgandan keyin menga telefon qilib aytishdi, qatnashmadingiz siz. Nima? Qanaqasiga siz e'lon bermadingiz, e'lon qo'ymadingiz, bizga hech qanaqasiga qo'ng'iroq qilmadingiz. Nima sababdan o'tib ketgandan keyin aytasiz? Juda ko'p to'siqlar bor bu bo'yicha. Masalan, bitta bular emas, to'siqlarga uchrayotgan. Bir nechta loyihalarimiz mana shu to'siqlardan o'ta olmayapti. Masalan, biz harakat qilamiz,
lekin bizda ham o'ziga yarasha to'siqlar bor-da. Mana shu to'siqlarni qachongacha qo'yib qo'yish kerak? Mamlakatimizning taraqqiyoti haqida gap ketayotganda, ayniqsa hozirgi bir geosiyosiy, geoiqtisodiy vaziyat bir beqarorlashib borayotgan bir paytda yangi texnologiya bu biz uchun najot, boshqa yo'l yo'q. Bo'lmaydi, yangi texnologiyani o'tkazish xolashmayapti ular. Endi eskicha ishlab o'rgangan-da ular. Eskilikda 4 ta sabab bor. Birincisi qo'rqoqlik. O'sha mo'ljallangan, yo'q, mo'ljallangan dasturdan chetga chiqishga, qobiqdan chetga chiqishdan qo'rqadi. İkincisi manfaatdorlik, shaxsiy manfaatdorlik. Men mana shu manfaatdorlikni aytaman. Mana bu gapni hozir aytdingiz, Qoraqalpoq va ikkita tumanda Yashnobodda mavhum odamlar haqida gapirdingiz. Bu yerda shu yerga chaqirib turib, aynan shu rejani, ana aynan shu loyihani nima uchun o'tkazmaganligini ochiq oydin aytishligingiz kerak. Yoki bo'lmasam asosni bersin. Nima uchun arzoni turganda, yangi texnologik turgan joyda eskicha qimmatbaho bo'lgan mahsulotlarni zani xalqimizning puliga, o'zining shaxsiy cho'nchagidan emas, xalqimizning byudjet pulini sarflayotganini ochiqlab bersin. Yoki bo'lmasam bunga kerakli tashkilotlarga murojaat qilish kerak. Prokuratura bor, antikorrupsiya qo'mitasi bor. Chunki bizdan talab qilinayotgani hozir shu aynan korrupsiya bilan kurashish. Men hozir korrupsiya deb ayta olmayman, chunki asos yo'q. Lekin masalan, tegishli yetishga mas'ul bo'lgan tashkilotlar bor. To'g'ridan to'g'ri korrupsiya bilan kurashadigan tashkilotlar bor. Ularga murojaat qilish kerak. Chunki biz qachongacha okamdir, ukamdir, qarindoshimdir, o'zbegimdir ayadik. Lekin jamiyatda davlatni rivojlantirish uchun korrupsiya bilan kurashmasdan boshqa iloji yo'q. Kerak bo'lsa ushalani shotga chaqirib, mana shu narsani dapros qilsangiz ham, xop xop deyishadi-da, xop deyishadi. Keyin ketgandan keyin yana imini boshqalar bilan ishlab ketadi. Bir marta bajaradi, ikki marta bajaradi. Jamoatchilik so'rovi degan tushuncha bor. Blogerlardan, tadbirkor blogerlardan, jurnalistlardan, jamoatchilik vakillaridan tashkil topgan, deputatlar, siyosatchilardan tashkil topgan guruh bo'lib, ana o'sha odamlarni o'sha so'rovnoma qilinadi. O'sha siz aytganingizdek savollar beriladi. Ana o'sha savollarga qarab birinchidan ommaviy axborot vositalarida ochiqlanadi, ikkinchidan kerakli tashkilotlarga beriladi. Buni jamoatchilik nazorati, jamoatchilik monitoringi deyiladi. Aynan prezidentimiz ham bir necha bor bu narsani ta'kidladilar. Jamoatchilik nazorati, jamoatchilik monitoringini yo'lga qo'yinglar. Davlat idoralari, tadbirkorlik subyektlarini noqonuniy ishlarini muhokama qilinglar deb bir necha bor aytdilar. Mana shuni yo'lga qo'yish kerak. Sekin-sekin o'z yo'liga tushadi. Imini mana qarayman. Shu masalan, rezidentlik davrida kirishgandan keyin atigi 35 km o'tdi. 35 km bu degani yiliga daji menimcha aytib juda kamdi. Juda kam. Nima sababdan atigi 35 km? 35 endi dengizdan tomchida. Bu kulgili narsa. 35 km bo'yicha men aka to'g'ri aytdi. Bu yerda bir yediniy data baza yo'q. Ya'ni qaysidir haqiqatan almashtirish kerakdir. Qaysidir almashtirish kerakdir. Buni yo'li yo'q. Ertaga yorilib ketish shart emas-ku, portlar. Lekin mana yana mana shunaqa narsa bor. Bularni texnologiyalar men o'zim shu izlanish davomida shu narsani amin bo'lganmanki, qay holda qo'llaniladi. Masalan, 35 km deb aytayaptilar bu kishi. Masalan, meni xabarim yo'q, 35 km aynan qaysi yo'nalishda. Lekin 70% ga aminmanki, 35 km deganda bu o'sha infrastrukturani ochish, ya'ni masalan, biron bir davlat tashkilotlari bo'lsa, o'shani tagidan o'tgan turbalar bo'lishi mumkin. Bo'ladi endi. Masalan, ko'chalar, Samarqandda masalan bilsak, tarixiy obidalar, tarixiy obidalar ostidan o'tgan turbalar bo'lishi mumkin. 60 yillik. Va hokazo, hokazo. Endi bizlarni rezidentlarga bular murojaat qilib kelayotganda, masalan, 35 km haqida gapiradigan bo'lsak, qanaqa holda bilasizmi? Innovatsiyaga qaysi holda murojaat bo'layapti? Yechim topolmayapti-ku. Turbani almashtirib bo'lmaydi. Yechim yo'q. Kavlab ham bo'lmaydi. Kavlab ham bo'lmaydi, boshqa ham qilib bo'lmaydi. Nimaga deganda bu yoqdan suv chiqqandan keyin mumkin emas, boshqa emas, boshqa. Lekin uni almashtirish kerak, masalani yechish kerak. O'shanda masalan o'sha 35 km chiqib kelgan. O'sha majbur bo'lgan. Shunasiz majbur. O'zi masalan prezidentimiz ham o'sha men korrupsiya haqida gapirganlarida, innovatsiya to'g'risida ham gapirganlarida doim aytib kelganlar. Innovatsiyani jalb qilish, innovatsiyani jamiyatga jamiyatga olib kirish bu juda o'ta mashaqqatli narsa. Nimaga deganda qotib qolgan. Shunaqa innovatsiyalar borki, Qunduzaga mahrum qiladi ko'p narsalar. Bu mahrum emas. Masalan, o'zimizda
deylik kararlarımız var. Şuna kadar inovasyonlar var ki kararlar o'zgartirish kiritish kerak. Mana o'zimizda jamiyatda ko'rib kelyapti. Sizlar tashabbus qilib mana kirib kelyapti. Taklif beryapsiz, asosiy kirib kelyapsiz. Mana innovatsion faoliyat to'g'risida qonun ishlab chiqildi. 5 yil oldin bunaqa qonun yo'q edi. Texnoparklar kirib keldi. Texnopark yo'q edi. Texnopark tushunchasi yo'q edi. To'g'ri. Vaholanki taklif bor, qarorlar o'zgartirilyapti. Yo, o'zgartirish kerak mana deputatlar, Bobur aka. Bular chiqish kerak. Modomiki mamlakatning taqdiri haqida gap ketyaptimi hozir? Bularni masalan bir Oliy majlisgami, qayergadir chaqirib, bular taklifini bersin, shu sohani ko'tarib beramiz. Isbot qilsin, 6-7 barobar byudjetimizda foyda qoladi debdi. To'g'ri aytasiz. Shuning uchun, lekin u eskicha ishlagan odam, u trubani ochib, ekskavatorlar bilan ko'chalarda endi u juda qoloq texnologiya ekanda sizni nuqtai nazardan. Haqiqatan ham. Men bu yerda suskashligan bor-da do'stim. Sizga to'g'ri aytyapsiz. Mana siyosiy partiyalar, Oliy Majlis fraksiyalari uchun mana siz aytayotgan mavzu juda ham dolzarb, chunki ular o'zini faoliyatini, faolligini isbotlash uchun sizlarni berayotgan g'oyangizni mahkam ushab, shuni amalga oshirishga uddalashligisi mumkin. Nima uchun? Chunki har bir vazir oxirigacha bu ruxsatingiz bilan har bir vazir hisobot beradi. Hisobot berayotgan davrda ana shu savollarni sizlarning savollaringizni deputatlarimiz o'zlari nomlarida berishlari kerak va kerak bo'lsa asoslar berishlari kerak. Endi ruxsatingiz bilan bitta truba mavzusini mana bitta misolda raqamlashtirish nima uchun Gonkong raqamlar gumon solib hech qanday gumon bo'lish kerak emas. Biz 34 kilometr O'zbekiston suv xo'jaligi vazirligining quvurlarini qayta tiklab berganmiz. 1000 kilometrga yaqin anaqa 1 kilometrga yaqin suv ta'minot Qashqadaryoda anaqada robot ichida nima qiladi? Robotni remont qilib tatbiq qilyapmiz. Robot hal tatbiq qilganimiz yo'q. Biz ularni tiklab berdik. Samarqandda, Navoiyda solo trassasini tiklab berdik. Qarshida tiklab berdik. Bu raqamlar bizda bor, hech qanaqa gumon bo'lishi mumkin emas. Mana deputat akamizni takliflari juda yoqyapti. Bir katta dargohda deputatlarda 4ta vazirlik, suv xo'jaligi vazirligi, suv ta'minot, kommunal xo'jaligi vazirligi. Hamma shu vazirliklarning loyiha institutlari, loyiha institutlarida gap qotdi. Shu loyihaga kirgizsa endi ular loyihaga endi qanaqa kirgizadi? Men masalan tasavvurimga sig'dira olmayapman sizni robotingizda men. Yangilik tarafdori bo'lgan odam. A u yerda o'tirganlar men trubangizni quvurni yerni kavlamasdan ta'mirlab beraman 50 yilga desangiz u ishonmaydi. Qanday ishonmaydi? Ko'ryapmiz ko'p, ko'ryapti-ku. Yo'q, ishonmaydi idorada o'tirib qanaqa ishonadi? Muammolarni sanaganda men yana bitta narsa aytgan bo'lardim, o'sha organlarning orasida vzaimodействие yo'q, ya'ni hamkorlik yo'q. Men sizlarga yechimni taklif qildim. Nafaqat Oliy Majlis quyi palatasida, hattoki Senat yuqori palatasida ham har doim vazirlik agentliklarini so'rov qilinadi. Ya'ni ular ma'lumot beradi, hisobot beradi. Ana o'sha hisobot davrida qo'lida asosli savollar bo'lmaydigan bo'lsa, hurmatli Oliy Majlis deputatlarimiz, hurmatli senatorlarimiz xuddi qo'yilgan savolni beriladi. Hattoki ular bu savolga keyinroq javob beramiz degan taqdirda ham baribir savolga javob berishga majbur. Mana men sizga bitta misol keltiraman. Bitta loyiha haqida gaplashamizda shu ko'plab loyihalar bor. Hozir 60 ta firma bo'lsa, 67 ta innovatsion loyihamiz bor. To'g'ri, ayrimlari ishlayapti, shundan qisman ishlayapti, lekin innovatsiya vazirligining O'zbekiston liberal demokratik partiyasi bilan shartnoma o'ziga yarasha memorandumi bor, to'g'rimi? Bor, albatta. Doim hamkorlikda ishlaymiz. Nimaga bir yordam beradimi? Men chaqiramiz ularga. Yordam beraman, takliflarni ishlab chiqing, liberal demokratik partiyasi yordam bermaydi. Kim? O'zbekiston liberal demokratik partiyasi yordam bermaydi. Men aynan bizani innovatsion loyihalar bo'yicha yordam bermaydi. Aytib olaymanki, partiyamizning rahbariyatiga bu ma'lumotni yetkazaman. Yetkazing. Men albatta partiyamizga shu savollarni yetkazishga yordam beraman. Hozir bu bitta masala bor, aka. G'oyalar qop ketaveraman. Siz gapingizdan oldin bitta gap aytay. Eski zamon masaligi mana bu gazlarga onlayn shotchik o'tkazilmaganda elektr bo'yicha uyma-uy yurib endi qancha milliard pullar havoga savrulib bu yoqqa bu yoqqa cho'ntaklab ketganini bilardik. Eng zo'r odamlar shu sohada edi. Har yili odamlar qamalardi, qo'lga tushardi, yangilari kelib yana qo'lga tushadi. Mana hozir men bilishimcha deyarli bu sohada Toshkent shahrida nolga teng bo'libdi korrupsiya.
Toshkent shahrida. Ha, ha, yo'q, qo'yilganlar uchun 0. Hech kim kira olmaydi. Haligi onlayn to'layapsiz-ku haligi. Nima deydi? Qanaqasi? Raqamlashtirilgan. Undan oldin bilasizmi qancha ketar ekan? Aytsangiz, odam hushidan ketib qolishim, qancha mablag' o'g'irlanganini. Hozir qo'yildi, men o'zim qiziqdim. Biroqlar hisoblagich to'g'ri, noto'g'ri deb unga meni aqlim yetmaydi. Men shu orqali to'layman, telefonimga keladi. Mana lekin bunga qanaqa qarshi chiqishdi? 100 minglab odamlar mahrum bo'ldi tekin. Manbadan deylik, yumshoq qilib aytganda, tekin korrupsiya manbadan. Shuning uchun ham olib kirish juda qiyin bo'ladi, do'stim. Olib kirish shu qadar qiyin bo'ladiki, o'shanga ishga o'rgangan, hali o'qishga kirish bunker payti qancha janjal qilishdi. U test kerak emas, kamera kerak emas, vijdonimiz bizani kamera deb. Chunki Bobur akani aytgan masalalarga qo'shimcha men qilib aytmoqchi edim. Haqiqatan innovatsion rivojlanish vazirligi hamda liberal demokratik partiya bilan qo'shma memorandum mavjud. Ushbu memorandum asosida bir talay tadbirlar uyushtirilgan, lekin Yashnobod innovatsion texnoparki bilan liberal demokratik partiyani qarori mavjud emas. Mana shu masalani ham bir haqiqatdan o'rtaga qo'yib, partiya bilan ishlasak bizga yaxshi bo'ladi. Nimaga deganda, ham bu yerda bitta savol teleton mishabillarda yuzaga kelishi mumkin. Nimaga Yashnobod innovatsion texnoparki Qunduzdagi 2017 yildan beri prezidentimiz tashabbusi bilan 22 yilgacha 60 tagina, deylik 80 ta, 20 tasi bilan xayrlashgan bo'lsak, faoliyatini kengaytirilgan tufayli 60 tagina rezidenti bor degan savol kelib chiqishi mumkin. Lekin mana ko'rib o'zingiz amin bo'layapsizki, har yili 10 tadan to'g'ri keladi. Ha, amin bo'layapsiz. Innovatsion tadbirkorlarni tadbirkorlar tanlab olish bu somon ichida igna qidirgan bilan barobar. Nimaga deganda, tadbirkorga texnopark yana qanaqangir bir davlat idoralari buni olib qarasa kerak emas. Nimaga deganda, ishlab turgan tadbirkorga borib senga nima yordam beray deb so'rasangiz, ishlab turgan tadbirkor menga tegmanglar bo'ldi dedi. Menga tegmanglar bo'ldi dedi. Mana endi mana shu muhitni yaratish, innovatsion tadbirkorlikni yaratish, innovatsiyalarni hayotga tatbiq qilib hamda bu mana shu bo'shliqni to'ldirish uchun prezidentimiz Surxondaryo viloyatiga tashrifi davomida o'sha eng chekka hududdan boshlash topshirig'i berilgan. Eng chekka hudud Surxondaryo viloyati Oltinsoy tumanida Yashnobod innovatsion texnoparki qoshida biznes inkubator tashkil etilgan. Biznes inkubator to'g'risida endi bu yoshlarni, siz aytganingizdek, boya efir boshlanishidan oldin yoshlarni g'oyalarini, to'g'ri, loyihalarini amalga oshirish, ularni o'qitish, ularni innovatsion tadbirkorlikka o'rgatish. O'sha kattalarniki o'tmayotgan bo'lsa, u yoshlarni qanday o'rgatish? O'sha masalan, siz mikrochiplar to'g'risida gapirdingiz, boshqalar to'g'risida gapirdingiz. Lekin yoshlarimiz o'rtasida bor. Bu to'g'risida mana Fathulla Abdullayev bizlarda Yashnobod innovatsion texnoparki qoshida biznes inkubator bo'limi boshlig'i shu bir qisqacha gapirib bersa, ya'ni o'sha bo'shliqni to'ldirish uchun nima ishlar amalga oshirilgan? Nimaga deganda, bizlar o'sha innovatsion tadbirkorni ko'chadan emas, o'zimiz yetishtirib chiqishimiz kerak. Endi men sizga so'z berishdan oldin mana bizani operatorimiz o'tgan gal gaplashdik, hadeb gapiraversak kuchi ham noqulay. O'g'li uyda o'tirib Amerikadagi logistikani boshqaradi. Innovatsion texnologiya orqali. Bizani yoshlarimizni oldida ham o'sha chekka qishloqlarda ayrisa ikkita yo'l turibdi. Yo chet elga borib qora mehnat qilish juda og'ir, qiyin mehnat, qora mehnat, endi barib tushunasiz. Yoki masalan uyda o'tirib innovatsion texnologiyalar vositasida bitta bu odamni o'g'li emas, biz o'tgan gal televideniyada men 10-15 ta odamni bilaman. O'g'illari uyda o'tirib kompyuter orqali dastur yaratayapti va logistikalarni boshqaryapti chet eldagilarni. A? Buxgalterlik qilish mumkin misol yoki dizaynerlik qilish mumkin. Lekin biz buni xalqimizga yetkaza olmayapmiz. Prezidentimiz Chirchiqqa borganda, IT akademiya ochilganda aytuvdi. Esingizdami? Bolalar, mana shu sohani egallasalaring, bu katta investitsiya, sizlar baxtli va farovon hayot kechirasizlar, farzandlarim. Bo'lmasa hech qanaqa maqsadga erishish qiyinligini uqtirdilar. IT akademiyasi ochildi, esingizda bo'lsa. Mayli, o'sha. Bu yerda shu abza, siz yoshlarni umummilliy harakatga aylantirish kerakda buni, do'stim. Yoshlar agentligi bor,
Ben abici bırakın buna kadar sebebi bir fark bulamayayım. Ben bizden farzantlarımız mihnet migrantı buluştu. Şimdi kereymez şimdi bu. Şimdi bize denem. Ülkemiz yapı ki? Bitti fikir yok. Ben ülkemiz bir yap yapardılar ki. Doğru toskılıyla bu attı. Lekin siz bir denersen doğru düşünün. Siz ki toskılıyla devlet tamamından emez. Ayrı menfaattar tamamladan toskılıyla bu attı. Ula bari bir kitap hazır. Ben gapirib olayım. Ben sizga aytmoqchi bo'lganim, o'sha manfaatdor shaxslar o'rgangandek para bilan, pul bilan ish hal qilishga. Tushunyapsizmi? O'shanaqa bir ikkita iploslar bor haqiqatan. No, tozalanadi, bu hammasi o'zgaradi. Mana yurtboshimizning maqsadi ham shu. Mana ko'ryapsizmi? Bobur aka Rasulov, mana Liberal Demokrat partiyasining a'zosi, o'zi tadbirkor, o'zi IT ishnik, o'zi mana xudo xolisi bizga o'xshagan mana deputatlar o'zgaryapti. Mana yangilanish bo'yicha, mana shu IT bo'yicha biz yordam beramiz, qo'llab-quvvatlaymiz. Siz bana hazır etiyorsunuz, Liberal Demokrat'a yardım, beradi yardım. Xudo xolasa bana kadın olmalı. Yalan var var bo'lish kerak, Abdurazak aka. Bu manfaatdor shaxs degan narsani yo'q etsak bor-ku. Shuni tagida zamini shu turibdi. Men bitta misol keltiraman, bitta misol. 3 yil oldin men shu yerda sizni bitta shogirdingiz aytdi. Men dedi million dollarlik O'zbekistonga foyda keltiraman, dasturim bor dedi. Nima dedik? Men dedi tibbiyot kitobchasi mali borganda yozadi-ku bechara shifokorlarga ham yarim soat yozadi. Har bittasini yozadi. Qavat-qavat. Chunki yozmasa u ertaga o'zini ishini isbotlab bera olmaydi, qiyin. Shuni dedi men elektron variantini yaratib beraman dedi. Kompyuterda turadi, mundoq bossa Quddus Azamov butun istoriya hammasi keladi dedi. Yozmaydi keyin ish dedi. O'zi dedi shu avtomatlashtirilgan. Lekin menimcha hali hanuz siz shifokorsiz davom etyapti. Yo, to'xtadimi? Yo, nega? Butun dunyo bir 50 yil oldin bundan qutulib bo'lgan. Endi obrazni qilib aytyapman. Yo, bu qutulib bo'lgan deb so'zda aytamiz aslida. Hayotda mana hozir hamma o'zini fikrini bildirdi. Davlat o'zi kim, manfaatdor kim? Davlatni manfaatdor shaxslar boshqaradi aslida. Biz tadbirlar mana bu hozir aytganlaringiz daftarlarimiz to'ldirish yo'qoldimi mana bu tarix kasallik varaqalari to'ldirishlarimiz bu hammasi hozirgi kungacha bor biz buni yaxshi bilamiz bundan voz kechmaymiz ko'p vaqtini oladi sizda albatta vrach kiradi tibbiyot xodimi kiradi kasal holatini ko'rmaydi u o'tirib ko'proq vaqtini yozishga chunki isbotlab berish kerak chunki kasalimizga ahvol og'irlashib qolsa, o'lib qolsa har xil vaziyat bo'lishi mumkin. U uchun isbot qilib berish kerak. Prokuror oldida isbot qilib berish kerak. O'sha uchun elektron variant yaxshi-ku. Elektron variant qani qo'llanmadi. Bu faqat bizning so'zimizda bor, tatbiq qilinmadi. Nimaga tatbiq qilinmadi? Chunki hozir hammamizda shu mavzuda shu aliga yo, misol deyman. Berilayotgan masalan menda shu bo'lsa, mashina olib kirish uchun to'siqlar juda ko'p. Mana bular ham aytdi, auditoriya yo'q. Bu yo'q. Aslida ham yo'q. Tadbiq qilish qiyin buni. Unda biz nima gapimiz? Faqat. Mana hozir Yaponiya dunyoni qaysidir burchagida yangilik qilish ehtimoli bor odam bo'lsa olib kelar ekan. Hali yangilik qilmagan, lekin 10 tadan bittasi chiqsa, u yer sharoiti Amerika ham shunaqada butun dunyodan olimlarni ovlab yuradi, talabalarni ovlaydi. Yo'q, fikrlarini tugatsin. Endi hozir mana prezidentimiz ham tibbiy xodimlar bilan uchrashuvda hamma mavzuda gaplar bo'lib o'tdi. Har xil mavzularda gapirildi. Eski Soyuz davridan qolib ketgan narsalardan voz kechaylik. Biz rivojlanyapmiz. Innovatsion juda ham texnologiyalar yo'q emas. Bizda xodimlar bor, yaxshi o'quvchilarimiz bor, yaxshi studentlarimiz bor, yaxshi xodimlarimiz yo'q emas. Aslida juda ham bor. Xo'p, endi mana shu mavzuni bor, uzr so'rayman. Endi mana shu uchrashuvga ham to'xtalib o'tamiz. Faqat qisqagina reklamamiz bor, marhamat. Yaks поможет вам сэкономить время и деньги. Pulmakon garov evaziga tez, oson, qulay mikrokreditlar 78 113 31 35. Rasulov eshiklari xonadoningiz ko'rki. Goodwill rozg'orda tekshirilgan. Makofia cappuccino zitarina italyancha xarakterga ega qahva. Yangilik. Suzanne gul qog'ozlari arzon narxdagi Yevropa sifati.
Азия у супермаркетлерде 500 грамм Азия мегдудлаген колбасалары 20990 сом. Макофе, капучино зитарина, итальянче характер гейге кахва, янгелик. Гудвилл, розгорды текширилген. Расулов ишклары, ханаданингиз көркі. Белдаги огрытлар, баш огрытлары, бойын огрытлары, тиззадаги огрытлар. Hayotingiz cheksiz og'riqlar bilan to'ldimi? Kungot tibbiy markazida igna va akupunktura davolashning samarali usullari yordamida og'riqni tez va samarali bartaraf etadi. Kungot klinikasi. O'zingizni professionallarga ishoning. Sog'lig'ingizni tiklashda eng yaqin ko'makchi Lamina Life endi yangi qiyofa va tarkib bilan. Alqadaya qora sedana moyi, yuqori qon bosimi, yurak qon tomir xastaliklari, oshqozon ichak trakti, qandli diabet, jigar buyrak kasalliklarda yordam beradi. Profilaktika maqsadida och qoringa muntazam to'liq kursini iste'mol qilib kelayotgan ko'plab yurtdoshlarimiz kutilgan natijaga erishmoqdalar. Alqadaya sedana moyini 1 yildan beri ichyapman. Ushalar hammasi Alqadaya sedana moyini ichganimdan buyon. Qora sedananing oliy navi arab davlatlaridan olib kelinib, undan Alqadaya kapsulalari tayyorlanadi. Qoplamasi omega 3 ga boy bo'lgan baliq jelatinidan iborat. Mahsulot sertifikatlangan. Alqadaya sedana moyi oziqaviy qo'shimcha sifatida immunitetni mustahkamlaydi va sizni turli xastaliklardan himoya qilishga ko'maklashadi. Inson tanasidagi virus va gijjalardan tozalashda ham ko'makchi bo'ladi. Hozirroq quyidagi raqamlarga qo'ng'iroq qiling va buyurtma bering. 71lik kodi bilan 207-88-86. Starhouse'dan xonadon oling va yulduzlarga qo'shni bo'ling. Yaks поможет вам сэкономить время и деньги. Xo'p, endi biz yana jonli efirga qaytdik. Hozir sizga ham so'z beramiz. Aslida siz buni yoshlarni umummilliy harakatiga aylantirishga astoydil bel bog'lashingiz kerak edi. Yoshlar agentligi bilan har bitta qishloqda kerak bo'lsa. Ha, lekin afsuski hozir xo'p, marhamat. Haqiqatda ham o'sha bir opa turib aytdi, ayol kishi. Ko'p yoshi mandan ham katta dedi. Tibbiy buyumlar hozirgi kungacha to'g'ri, ular mani yoshimdan-da katta tibbiy buyumlar ishlatamiz biz hozirgi kunda. Biz hozir zalda aytganlarida biz Toshkent shahrida asosiy markazi qaramaylikda biz viloyatga chiqaylik, rayonlarga chiqaylik. Innovatsiya degan bilan innovatsiya bo'lib qolmayapti. Ruxsat bersangiz men xodimim. Yo, mana hozir o'tib tugatsinlar. Mana shu texnopark rezidentimi innovatsion texnologiya asosida bizdan qon to'xtatuvchi preparatlar yaratganmiz. Bu Amerikada ishlab chiqariladigan Johnson kompaniyasi bilan raqobatlasha oladigan darajada biz buni yaqindagina dunyo ham tan olganmi? Men hozirgi kunda Turkiya bilan borib buni sinovda o'tkazib keldim. O'zimizda Gurun Vohidov nomli xirurgiya markazida klinik sinovlardan o'tkazdik. Moskva shahrida perklod bilan analog holatida biz buni taqoslab qonni iuvchanligini tezda qon to'xtata olishligini isbot qilib klinik sinovlardan o'tib tashqarida o'tish arafasidamiz. Bu bizning innovatsion yutug'imiz. Qon to'xtatadigan preparat yo'q. Biz bitta davlatni mablag'ini asrab qolamiz. Biz 100 dollarga ozgina grammli preparatni olmaymizda. Biz o'zimizda u 100 dollar turadi. Uni hamma vrachlarimiz biladi. Biz 100 dollar emas, bizda chiqadigan mahsulotimiz 3 dollarga to'g'ri keladi. 33 barobar arzon, ko'rdingizmi? Undan tashqari hozirgi kunda mana Sayyiz davridan qolib ketgan ketku tikuv xirurgik iplar bor. Biz undan voz kechamizda. Hozirgi kunda biz 6 turdagi so'riladigan, 6 turdagi so'rilmaydigan iplarni ro'yxatdan o'tkazganmiz. Ular hozirgi kunda bu ham yangi, bu ham innovatsion. Bütün şu sağlık saklaş tizimi can can deyip kabul kılıyordu mu? Yok, yok. Ne demek? Kılmıydı. Çünkü kendi bana şu zaldaki, hamadın katoradaki problemler bizde var. Türkiye tan olay yaptı mı? Türkiye bizi preparatımızı tan olay yaptı. Moskva, Ali Rusya'da? Moskva, sınavda gelmiş arafası da, icabi fikirde. 100 dolları oladı lekin. Çünkü bütçet de benimce. Ben bilmedim şimdi. Bu bizda qonuniy noqonuniy. Bu ko'pincha vazir boshqaradi, to'g'rimi? Lekin sizning mas'uliyatingiz haqidagi ma'lumot vazirga yetib bormagani 100%.
Biz bunda qaysidir bilayotganlardagi manfaatdor bo'lgan inson sizga blok qo'yib, o'sha qimmatbaho mahsulotni olyapti. Buning uchun nima qilish kerak? Buning uchun vazir bu masalada muammodan xabardor bo'lish kerak. Buning uchun nima qilish kerak? Xuddi mana men aytgan Oliy Majlisda va Senatda hisobot berayotgan davrda shu savolni qo'yish kerak ularni oldiga. Ana shuning uchun siyosiy partiyalarning imkoniyatlaridan foydalanish kerak. Endi bu savol qo'yadigan deputat senatorlarimiz bor-ku. Siz shunaqa deysizmi? Ruxsatingiz bilan. Yo'q, to'xtang. Bobur aka. Bu siyosiy partiyalar haqida gap ketgandan keyin men haqqim bor. Bir minut. Kerakli ma'lumot. Hozir bir minut. Yo'q, hozir nima bo'ladi endi mana buni tushuncha qildi. Lekin tekshirishsin. Bu tekshirish agar bu rostdan raqobatbardosh bo'lib, yuhos to'xtang. Masalan, 100 dollarlik narsani 3 dollarga bersa, bizda hozirda ko'pchilik hozir loyiha haqida gap ketdi. Eski standartlar, eski o'sha SSRdan qolgan o'sha texnik shartlarda ishlayapti. Masalan, asosiy ma'mosoz loyihachilar qo'yayotgan SSRdan qolgan shartlar, texnik shartlar. Texnik o'zgarmaganmi? Texnik bariyer degan narsa bor. Mana hozir u SSR yo'qib ketganligi u yechim, lekin bizda hali hamma standart o'zgarmadi. Kim ishlab chiqarish kerak uni? Qonun qabul qilindi, adashmasam, Oliy Majlis texnik shartlarga almashtirish bo'yicha shart qo'ygan, lekin ancha vaqt o'tdi, haligacha oxiriga yetmagan. Hozir men amakimiz aytgan loyihachilar nima uchun qilmaydi? Loyihachi standart, o'sha standart texnik shart, keyinka deydi, keyinka deydi ishlaydi. Unda bu kishi unaqasi bo'yicha unaqa yo'q. Xuddi shunday vrachlarning standarti bor. Vrachlarning standartida ham xuddi shu narsa yo'q. Uni yo'li Yashnobod Yashnobodmas innovatsion vazirlikda shunaqa holatlarga tasdiqlangan holatlar bo'yicha qanaqadir o'sha standartlarga texnik barriyalarni bartaraf qilishga vakolat berish kerak. Tashviqot ishlarini o'tkazish shunaqasini vakolatini kengaytirish kerak. Agar u texnik shart o'zgarmasa, bu amaki shunaqa yuraveradi unaqa qilib. Ya'ni yo'q, texnik shart o'zgarish kerak. Masalan, men aytdim, gapni boshida aytdim. Biz davlat standartlariga kiritilganmiz, shenkalarga kiritilganmiz, lekin loyiha inflari bizni texnologiyamizni shu dasturga kirmayapti. Chunki yuqoridan vazirlikdan unga qurni almashtir. Kim sababi? O'shanga kim sabab bo'lyapti? Qaysi nuqta? O'sha nuqtani ko'rsating, ana o'shanda hal bo'ladi. Chunki aytaman, yo'q, vazirlik degani bu juda katta tashkilotdi. Vazir bor, o'rinbosarlar boshqarma. Qaysi o'sha aloqador bo'lgan mansabdor shaxsligini aytsangiz, ana o'shanda hal bo'ladi. Aytyapman, ba'zilari qo'rqadi, ba'zilari aqli yetmaydi. Bilasizmi Qudus aka? Yo'l qurilishi 50 yil oldin muqaddam kit yog'i ishlatilgan. Kitni ovlashga 50 yil oldin to'xtatilgan. Hozirgi bugungi tartiblarning orasida masalan, mahsulot, oziq-ovqat mahsulotlarini ishlab chiqarishchi tartiblarida kit yog'i ishlatilish haqida yozilgan. Vazirliklari orasida o'sha xodimlar shu narsani o'zgartirmaydi. Chunki ular bundasidan manfaatdor emas. Qo'rqadi, balki aqli yetmas. Menda bir savol bor-da. Chunki sizga qo'shilaman. Part tarafiga mumkinmi? Yo'q, mana shu yangiliklar kiritish kerak talabalar. Sizlarda endi ruxsatingiz bilan men o'zim fikrimni oxirigacha gapirib bo'lsam, ruxsating. Hozir men bitta nimani gapiraman. O'zi mavzudan juda chetga chiqib ketdik. Nimaga chetga chiqdik? Yo'q, aytmoqchimanki, detallarga kirib ketdik. Mana bu yangi innovatsion texnologiya ishlanganini buni hayotga tatbiq qilish haqida gap ketyapti. Niyatim yo'q. To'g'ri, chetga chiqmadik, lekin detallarga berilib ketdik. Nimaga detallar? Eng asosiy mavzuga nima qiladigan bo'lsak, hozir siz aytdingizki, texnologiyalarning muhimligi haqida gapirish kerak dedingiz. Ruxsatingiz bilan shuni aytaman. Qarang, mana texnologiya ishlab chiqibdi. Kuni kecha bitta ma'lumotni o'qidim-da, dunyodagi eng badavlat odamlar qaysi holat orqali boy bo'lgani haqida ma'lumot o'qidim. Juda ko'plari Xitoy Xalq Respublikasida, Amerika Qo'shma Shtatlaridagilar hammasini boy bo'lganini 250 milliard Elon Musk ishlabdi. Uni bilasizmi nima? Savdogarchilik emas, ishlab chiqarish. Texnologiya. Texnologiyalar orqali. Zuckerberg va boshqalar. Nima uchun? Endi qarang raqamni. 250 milliard dollar bu kattagina bir davlatning byudjeti. Bizda O'zbekistonda mana kuni kecha gapirganimiz paxtani ishlab chiqarish uchun salkam 30 million aholi 1 yil mehnat qilib, bor yo'g'i 1 milliard dollar ishlagan. A bu yerda bitta inson 250 milliard ishlayapti. Birorta narsasiz. Uning hech narsasi yo'q. Neft zaxirasi ham yo'q, zavodi ham yo'q, fabrikasi ham yo'q. Texnologiyasi bor, innovatsiyasi bor, raqamli sohalari bor. Bizda shu imkoniyatlar bor. Chunki O'zbekistonda hamma imkoniyat yaratilyapti. Lekin mana sizga o'ziga yana hozir savol bo'ladi. Bobur aka, cho'zilib ketdi, cho'zilib ketdi. A imkoniyat qanaqa bular ishlab chiqibdi? Hozir shu bular joriy bo'lsa boshqalar ham keyin ishlab chiqishga intilib ketadi-da. Ha, yangilik qilaylik, yangilik qilaylik. Yangilik qilgan odamlarni hafsalasi pir bo'lib turgandan keyin
Taşaydı ketadı yani eski tos, eski hammam. Ya bunu yeçimlerim. Ya kanaka yeçim eski standart Sovet davridagi deydi. Teknolojik standartla qolgan bo'lsa deydi. Bizaga ruxsat bersanglar penasini aytib o'tman. Sizki siyosiy partiyalarni yo sizlar shu qonunlar chiqaringlar tezroq debdi dedingiz. Men majbur bo'ldim. Yo bularga muhitim yo'q edi. Muhit yo'q deyapti bular. Har birta senatda ekspertlar kengashi bor. Ya'ni tadbirkorlardan, soha va partiya vakillari, axborot ommaviy vakillaridan iborat bo'lgan ekspertlar bor. Senatorlar bilan birgalikda bular bexabar ekan da demak. O'sha ma'lumotlarni o'sha vazirlar bular bexabar ekan da demak. Xabarni eshitishadi. Va men sizga aytishim mumkin. Mana mamni telefonlarni registratsiya qilishdagi muammolar bor-ku. Shu masalada ularni hisobotini eshitganda biz o'sha taklifni berdik va buni hisobga olinib turib, buni soddalashtirildi. Aytmoqchimanki, shaxsan men axborot ommaviy kommunikatsiyalar bo'yicha komissiya a'zosiman. Va bu yerda hisobotlar tinglanadi va tinglanganda mana oxirgi marta kadastr hisobotini eshitildi va ularga e'tirozlar berildi. Gap nima haqida ketyapti? Siz faqat e'tiroz bilan cheklanish kerak emas. E'tiroz taklif berildi deyapman. Yo'q, bular aytayaptiki, biz harakat qilamiz, odamlarimiz. Yo'q, men Oliy Majlis deputati emasman. Men Senatni komissiyasini a'zosiman. Qanchalar bitta fikrni aytay, to'xtab turinglar, bitta narsa deb. Bittada, hozir men bitta endi mavzuni yo'nalishini. Mana bular ishlayapti. To'g'ri. Intiluvchalar bor, yangi texnologiyalar bor, lekin bular hayotga joriy qilolmayapti. Lekin bilasizmi, chet elda qanaqa hidini bilib qolsa uzoqdan, yangi o'shani sotib olib keladi. O'g'irlaydi. Spionaj deydi iqtisodiy, bilasizmi, bor deydi O'zbekistonda oshni qanaqa qilar ekan deydi. Kirib povarga yordamchi bo'ladi. Oxir texnologiyani bilib olib ketadi. Abzada bular aytayaptiki, tayyor Lekin o'tmaydi. Standartlar eski. Qanaqa unda yoshlarni umumiy harakatga? Marhamat. Ruxsat bersangiz-da, manfaatli qilsak, mana shu men kirishib, meni o'zimni shaxsan vaqtim o'tkazganimni manfaatli o'rishim. Bitta ikkita savol beraman, shunga ana bir javob bersangiz. Chunki buni bu savolni nimaga beryapman? O'zim 8.5 9 yil Singapurda, Malayziyada, Gonkongda yashagan odamman. Kundalik instrumentlarni o'sha infrastruktura bular ekan, quvur yoki har qanaqa texnologiya bo'lmasin, har qanday innovatsiya bo'lmasin, bu jamiyatda bitta o'sha eng bizning asosiy narsamiz. Biznesda qoida bor. Sen o'zingni klientingni, customerni bilmasang, bu biznes emas, qila olmaydi. Davlatni ham yoki innovatsiyani ham asosiy klienti bu o'sha xalq, jamiyat, to'g'rimi? Bu yerda xususiyatda siz aytgan 60 dan ortiq innovatsiya bor. Bularni olib chiqayotganda menda savol, birinchi savolim Sizda mana shu innovatsiyalar siz tarafdan chiqyaptimi yoki ularning mutasaddi vakillik yoki vazirlik yoki bir tashkilot tomonidan chiqyapti? Bu yerda qanaqadir konflikt bo'lmayaptimi intereslar, ya'niki qiziqishlar, taraflar? Manfaatlar to'qnashuvi. Ikkinchi savolim. Innovatsiya vazirligi bor, IT park bor, yana qaysidir innovatsiyalik bor, lekin u vazirlik yoki mana shu qurdi misolilik, meditsina olaylik, ularda innovatsiya departamenti deydi, hali bo'limi yo'qmi? Ular o'sha narsani ishlamaydimi? Tushunyapsizmi men nima haqida gapiryapman? Shu savolga javob bering iltimos. Marhamat. Xo'p, qani o'sha R&D siz aytgan R&D department bor deylik, research and development department bor deylik. Xo'p, ishlanma qildi, tasdiqladi. Uni u departamentni davlatga yoki boshqa ministerstvoga, boshqa vazirlikka bosim qilishga qanaqa haqqi bor? Bitta kichkina bo'limmi? Mana menga hozir shu innovatsion loyihalar kam, rezidentlarimiz kamayib ketgan deb meni xususiy sektordan jalb qilishgan. Ya'ni biznes inkubator dasturini joriy qilamiz deb. Men o'zim hayron bo'ldim, rostdan hayron bo'ldim. Pul bor. Men davlatchiga o'tganimni Facebookda e'lon qilganimda bekor qilsan. Sababi o'tdi, rezultatdan, ya'ni natijadan ko'ra, jarayon muhim deydi. Har qatta shu narsani ko'rdim-da, to'g'risi. Mana yoshligi Oltinsoy tumani yoshlariga yoki Surxondaryo viloyatini qamrab olishi menga topshiruv berildi. Ya'ni o'sha inkubatsiyani tashkil qil. O'qit bolalari. Xo'p dedik, men vatanparvar tadbirkorlarimizga kattakon rahmat deyman, labbay deyishdi. Bizni o'qitib beramiz bolalarni deyishdi. Ko'pchiliklari hatto bepulga o'qitishyapti. Endi qarang, yoshlar ishlari agentligiga qo'ng'iroq qilyapman. Yig'ib berasanmi? O'sha bolalarga men tushuntiring, men bo'lmasa qattiq uyimni yurib topmayman-ku. Bo'ldi, xotir olmay. 150 ta bola yes. Bir kun qoldi tadbirga, men borib gaplashishim kerak, bolalarga rekruting qilishim kerak, ya'ni tushuntirishim kerak. Bu bunaqa dastur, bunaqa manfaatga ega bo'lasan, 3 oydan keyin biznesmen bo'lasan, startupchi bo'lasan deb. Bir kun oldin telefon qilsam, nima deydi? Ammo ro'yxat shakllantirib qo'ydim, aka, ro'yxatingni bir joyga tiqqin dedim. Siz nima degan bo'lardingiz? Siz nima degan bo'lardingiz? Hech kim yo'q. Keyin nima bo'ldi? Shu men tadbirkorlardan iltimos qilib, Fathulloh Surxondaryo uzoq ekan dedi. U yoqqa borgandan ko'ra 3 kun vaqtim ketgandan ko'ra YouTube'da video chiqarib qo'yaman.
100 ming ta odam ko'radi. O'tdi 100 ta odam ko'rgandan ko'radi ishdi. Bir amallab ko'ndirib olib bordim. Siz to'g'ri aytyapsiz. Siz bir amallab muammo aytyapsiz-da. Yo'q, qarang, bir amallab ko'ndirib olib bordim. Olib borsam, olib borganimda ham nima ahvol bo'ldi? Zal to'lmaganini hokimiyatni va anaqalarini xodimlarini to'ldirib o'tkazib qo'yishdi. Mana ana endi yoshlar ishlari agentligiga men murojaat qilaman deb hech qanaqa bir murojaat qiladigan anu nima topa olmadim. Yo'l topa olmadim. Saytida dialog akimni chiqargan, dialog oynachasi chiqarkan yozdim, javob kelmadi. Keyin safar saytga kirsam yana chiqib turibdi. Sizlardan barib javob kelmaydi-ku deb yozdim. Unga ham javob kelgani yo'q. Sizga shu savolga bitta javob. Operativ nomini aytyapsiz-da. Bugungi kunda qarang, davlat jamiyat bo'ladimi, davlat tashkiloti bo'ladimi yoki xususiy sektor bo'ladimi, 12% dan kam miqdorda o'zining initsiyasini marketingga, arendaga saflar ekan, ertaga bozorda qolmaydi. Davlat ham u shunaqa. Haqiqatan innovatsiya. Ana endi qarang. Deb ishturing. O'sha sog'liq saqlash, mana misol uchun mana bu turdagi innovatsiya kirib kelyaptimi? Bunga o'sha vazirlik yoki jamiyatni o'zida shakllanmas ekan, o'sha tizimni o'zi shakllanmas ekan, siz tashqaridan baribir bu narsani qila olmaysiz. Bu faqat yana inson faktorini aralashib olib keladi. Oddiy bitta misol sizning misolingizda. Agar quvur tizimini qilishmoqchi bo'lsa, GIS deydi, Geographical Information System. Butun dunyoda ishlaydi. Mana bu kattaroq terminida real time turadi mana bu ekranda. Qayerda nima muammo chiqdi? Real time muammoni aniqlab berishga rezidentimiz ham bor-ku bizani. Yo'q, qarang, innovatsiya tizimida ko'rsatyapsizmi? Bo'pti muammo. Gap tizimda deb o'ylayman. Siz muammoni aytyapsiz, operativ muammo aytyapsiz-da. Bu qonuniy to'siqligimni o'zim duch keldim. Bitta narsa de, mana ana bu boshqa qonuniy xaridlari bizning qonunlarimiz tayyor emas. Hop, misol, mana misol. Mana davlat xaridlari to'g'risida qonun bor ekan. Yangi qabul qilingan. Istisnolar qidirdim. Ya'ni hech qaysi tadbirkor yoki hech qaysi o'zini hurmat qilgan domla men dars o'tib beraman deb, anu brokerga murojaat qilib, 10%, 15%ini brokerga ajratib tenderga o'zining xizmatini qo'ymaydi. Deyman, istisno qidirdim, bormikin deb. Teatrga bilet olishga istisno bor ekan. Lekin o'qituvchilarni yollashga istisno yo'q ekan. Mana men haligacha mana hozir fursatdan foydalanib aytdim, haligacha men ularni oldidagi anu majburiyatimni bajara olganim yo'q. Sizlar aytishingiz mumkin, hisobotda ko'ryapmiz, 1 milliard pul ajratilibdi biznes inkubator yo'lga qo'yish uchun. Lekin uni yo'lga qo'yish uchun byurokratiyada minglab to'siqlar bor. To'g'ri. Mana ular dars o'tib berishdi. Просто odam yuziga ishonib, o'sha bo'ldi Fathulloh, gaplashamiz. Bo'ldi, narxi bunchadan bo'ladi, sizga bunchadan qilib beramiz. Bo'ldi, o'tamiz. Ammo bo'ldi deb shartnomasini tayyorlab olib borsam, yuristimiz ko'rdilar-da, "Yo'q, sen to'g'ridan-to'g'ri shartnoma qila olmaysan" dedilar. Nimaga desam, yangi qonun chiqqan dedilar. A shu qonunni hozir maqtanib korrupsiya agentligiga kechirasiz, shuncha xaridlar anaqasi, qonun buzilishi deyotdilar-da. O qonunni biz emas ishlamagan bo'lsa kerak deb o'yladim mana. Shu 5 ming ta 6 ming ta qonun buzilishi deyotdilar-yu, uzru u kamida yarimi u ishlash uchun bizga ham deb o'yladim mana. Davlat xaridlari bo'yicha qonun haqiqatda bo'sh, juda ham bo'sh. Endi baribir mana taklifim bor-da, taklif ana shunaqa muammoga ko'tarilayotgan mavzu o'sha taraf mutasaddi tashkilot tarafidan qonunga kiritilish bo'lgan takliflar berish kerak. Chunki ko'p mavzular ko'tarilyapti, lekin o'zgartirish yo'q. Ikkinchi qadam yo'q. Ommaviy axborot vositalarining imkoniyatlarini foydalaning. Mana muhokama qilish kerak. Mana ommaviy axborot vositalariga o'sha muhokamani nimasidagi vazirlikning xodimlari bu narsani ko'ryapti. Bobojoniga mana men iltimos qildim. Men shunaqa tadbir qo'yaman. Kelinglar, yordam beringlar, bo'ldi ko'rsin-da. Matematikani o'qib olar ekanman, 1000 dollarlik, 2000 dollarlik kurslarda tekin o'qir ekanman deb ko'rsin. E'lon beringlar desam, yo'q, ularga kimdir xotinini o'ldirib qo'ygani yoki kimdir-kimdirdan ajrashgani qiziqroq. Xususiylarni aytyapsiz. Lekin faqat xususiylar emas, mana kechirasiz. Shu narsa ko'rsatilishini o'zi katta gap. Siz o'ylaysiz, o'zgarish bo'lmaydimi? Ne odamni ko'radi, boshqa katta gap bilan chegaralayapmiz-a, deb bu kam. Yo'q, yo'q. O'zi kam katta gap emas, aka. Tishtirnoq kerak. Yo'q, siz tishtirnoq kerak. Chiqing. Bizni charchamadik. 60 ga yaqinlashyapman, charchaganim yo'q. Yo'q. Sizlar charchamang. Oddiy ish, bu narsa oddiy ish. Endi bilasizmi? Bu juda ham hushyor torttiradigan gap hozir. Agar bolalarimiz umrini ko'p qismini yoshlarimiz, mana kecha bayram tabrigida prezidentimiz murojaat qildilar sizlardan, endi Beruniylar chiqsin, Ibn Sinolar chiqsin. Bu gapni tagida katta ma'no borki, hozir texnologiyasiz endi ketmon ham qolib ketyapti, lapatga ham qolib ketyapti. Hamma narsa texnologiyaga o'tib ketdi, hali ilmiy raqamlashtirib, hali issiqxonalar yo'q, siz shunday yoshlarga tushuntirishimiz kerak-da.
Bize ulanı kerek bulsa... Mange mülakatki platforma kerek. Yok, bize kerek bulsa... Ulanı geleceği bulmaydı, eğer şunu düşündürüp ulgurmasak bize. Fakat şu içtimai tarmağda törtte bir özünü PR kıladırken, özünü... Eğer ulardı biz uyğatıp gelecekte tayarlamasak, ulardı cüda ağır kısmet kutadı. Bakmandal kayfet halen bu arvarı. Ağır kısmet kutadı. Çünkü cismani mühnetem kome yaptı dostum şu kuruluştan başka. Goştan kısılıgiden, Belarusya'dan goş apkisi arzora uçuvattı. Pakistan'dan goş apkisi arzora uçuvattı. Doğru mu? Demek ki sebebi bize de samara doğruluğu pasılıgiden. Doğru, teknoloji ulada, teknoloji. Bitti okuçumuz, beni uçağı okudu. Ama hazır ki bitti ıhtırası bilen, bana uzayan şu tutturdu, hazır ki ıhtırası bilen, goşu iki para var samara doğruluğu. O'zi. Bitta texnologiya haqida gapirish. Shuni ayting, shu juda dolzarb ekan. Keyin sizga mana dronlar dedingiz, butun dunyoda qishloq xo'jaligini ham dronlar nazorat qilyapti. Endi ruxsat berilgan. Men chekkada ko'rdim-da chet elda. Marhamat. Hozirgi kunda bizga kirib keladigan ko'pchilik texnologiya faqat bitta yo'nalishga bag'ishlanadi, ya'ni tuyoq tozalaydigan apparat chetdan bizga 10 ming yevroga kirib keladi. Tuyoq tozalaydi. Ha. Bu o'sha qoramolni bu qoramolni tashqi strukturasiga birinchidan bog'liq holatda bo'ladi, sut berishi, go'sht mahsuldorligiga ta'sir qiladi. Undan tashqari, biz o'zi 10 ming yevroga olib kelganimiz bizga minus bo'ladi. A biz ishlab chiqaradigan texnologiyani o'zi 3 ming yevro turadi. 3 ming yevroga tushadi. Xaridorga. 3 barobar. 3 barobar arzon. İkinci tarafı, bitta texnologiya faqat tuyoq tozalaymiz bo'ldi emas, bizada og'iz bo'shlig'idagi yuqumli kasalliklar, qoramollarda teri kasalliklari va ichki bo'shliq kasalliklarini to'liq davolash, oldini olishga qaratilgan bo'ladi 3000 yevroga. Biz qanday natijaga erishdik? Biz go'sht mahsuldorligini oddiy aholining ichida 500-700 bo'lgan bo'lsa, keyinchalik davolangan fermer xo'jaliklarimizdan natijalar olinganda 1.5 1 kilogacha vazn ortishi, sut mahsuldorligi esa 15 litr. 15 litr Germaniyada eng past nol natija hisoblanadi, 25 litr nol natija hisoblanib, bizda esa bu yuqori natija. Bu bo'lishi mumkin emas. Chetda chetda. Hozir to'xtang, to'xtang, tugatsin. Qara, bu hali joriy qilinmoqda-da, mana hozir 20 ta shartnomasi bor, u xususiy sektorda. Ana endi hozir davlat veterinariya qo'mitalariga yana bu sotaman desa, yana bu tenderga qo'yish kerak, yana brokerga qo'yish kerak. 10 ming dollarlikni ol, 10 ming yevrolikni oladim bular. Tenderga qo'yish kerak. Ha, ya'ni tenderda brokerlar bor, tenderda yutib olish kerak. Bo'lmaydi-da. Tender bormi, tender bilan sotish kerak. Xo'p, natija bularningki natijasi nima bo'ladi? Shu bilan to'siq to'xtayapti, ya'ni yo'l to'xtayapti. Qoida shunaqa deyilyapti, to'xtalyapti-da. Ya'ni buni yana razrabotkasini kuchaytirish kerak, ya'ni davlat xaridlari to'g'risidagi qonunning qanchadir o'zgartirishlik kiritish kerak deb. Nimaga xususiy olayapti? Chunki davlat idoralari byudjetdan oladi-da. 10 ming yevro uni yonidan ketmaydi davlatning byudjetida, lekin xususiy qonunimizni oladi, chunki u o'zi unga arzon kerak. Mana ko'rdingizmi, davlat qandaydir qonun bor-ku, IT park yoki innovatsion vazirlikni, ya'ni innovatsion mana bu ham professor emas, ikkinchi kurs talabasi sotib olish bo'yicha qanaqadir bor. Hozirda ikkinchi kurs talabasi Samarqand. Faqat IT parkga boradi. Qonun yo'q deyapti Abjabor aka, shuni ko'taringlar. Masalan, men ham hozir xayolimdan o'tib turibdi. Agardir qaysidir korxona, vazirlik shu yangi texnologiyani raqamlashtirishni joriy qilish orqali davlat byudjetidan juda katta, masalan, muayyan mablag'ni nima deydi, tejab qolsa, shuni o'z ixtiyorida boshqa bir g'oyalarga ishlatadi. Lekin belgi tenderda o'z-o'zida yutib chiqishi shart. Bunaqa proyektlar aslida, to'g'rimi? A nimaga bular nima uchun kerak? Musobaqa, hatto sportda 3 marta zo'rligim, misol uchun, o'zim rezidentman, lekin boshqa tomon, boshqa tadbirkorlar bor-ku, haqiqatan zo'r loyiha bo'lsa, 3 marta zo'r bo'lsa, umr zo'r bo'lsa, uni oladigan odami xususiy sektor ham oladi, davlat ham oladi, ahmoq emas misol uchun. Haqiqatan zo'r narsa, tender yutib chiqish kerak-ku. Chunki shaffoflik yo'q, bular aytganlardagi tender e'lon qilinadigan korporativ mijozlar bor, korporativ mijozlar bor. Xususiy sektor bor, xususiy sektor olishi shart-ku narsa, tabiiyki bozor qonuniyati. Xususiy sektor bilangina ishlayapti-da. Biz faqat xususiy sektor bilan ishlaymiz. Faqat davlat qarab qolish kerak emas, xususiy sektor ham juda katta-ku, biz rivojlangan-ku. Nafaqat davlat qarab turish kerak, shu davlat oladiki, oladimi yo'qmi? Yo'qligi katta bozor. Men endi boshqacha siyosiy nuqtai nazardan tushunaman. Mana yaqinda
iqtisodiyotimizni barqaror taraqqiyotini ta'minlash masalasi bo'yicha prezidentimiz qo'shimcha ish o'rinlari yaratish bo'yicha video selektor o'tkazdilar. Shunda bitta vazifa qo'yildi. Dunyodagi vaziyatdan kelib chiqqan holda mumkin qadar import o'rnini bosadigan narsalarni o'zimizda ishlab chiqarish. To'g'ri. Juda qattiq qo'yildi. Mana bular 10 ming dollarlikni o'riga 3 ming qildi. Men, demak, men tushunishimcha xususiylardan tashqari byudjetni tejash uchun boshqa vazirlikda yopishib olish kerak. Tenderda o'zining chiqishi shart. Bunaqa loyiha agar tenderga to'g'ri qo'yib tayyorlansa, ana yashin, shu tenderga to'g'ri qo'yishni bilmaydi. Tenderga to'g'ri qo'yishni bilmaydi. Ana endi qani 1 yanvardan yana boshqatdan o'zgardi. Mana oyi boshida, oyi boshqadan yana o'zgardi tender. Mana bu bir ketgan to'g'ri, davlat xaridori portalini juda ko'p muammosi bor. Ha. O'zidan bir nechta takliflar bergan. Uni faqat birjadagi brokerlar biladi, to'g'rimi? Takliflar bergan uyushma. Men o'zim tikkalar topolmadim. Biror tikkalar topolmadim. Qanday qilishim? Birda uyushmasi ham bor. Unga takliflar berilgan, muammosi bor. Shaffof tizimi yo'q, misol uchun. Eshitib, ko'pincha eshitib qolamiz. Kim qanaqa narx xohlasa shuni sotib olganlar, kim qanaqa narx xohlasa shunaqa narxda sotganini eshitib qolamiz. Mana savol bersam maylimi hozir sizga? Mana qarang. Men sayt yaratish bo'yicha, mana sayt yaratib, men ariza qabul qilishim kerak bo'ldi-da. Sayt yaratish bo'yicha tender e'lon qilishingiz kerak. Tender e'lon qilishim kerak. Tashrif bo'lganingiz uchun. Ha, ana endi qarang. 5 million so'm, 6 million so'mga men ukalarim, hattoki anu rasrochka deymiz-ku, bo'lib to'lashga ham 1 yildan keyin bersangiz ham mayli deb qilib beradigan bolalar bor-da. 5-6 millionga. Lekin men 31 millionga qilib berdim. Hozir saytimga kiring, men ko'rsatishga uyalaman o'sha saytni. Nimaga tenderdan yutib olganman? Men tanimayman. Tekshirilmagan odam. Men anu ishonmaganman. Tenderda qaytadan sifat nazorati platformasi. Davlat tashkilotlarimi yoki xususiy sektormi? Qaysi biri innovatsion vazirligi? Davlat. Davlat ilmiy-tadqiqot korxonasimiz. Xo'p, davlat bo'lsa nimaga o'zingiz o'sha tenderni yoki shaklni shakllantirmaysiz? O'sha qonuniy o'zgartirishdan vakolatim yo'q. Platforma sifat nazoratini olib bermaydi. Nimalaringiz yo'q ekanda, vakolatingiz yo'q. Yo'q, ana endi qani mana Singapur misol qildingiz-ku. Hozir, hozir. Singapurda 2G'ni o'chirishdan oldin 3 oy hamma qariyalarni o'rgatib, to'g'rimi, 3G telefonlar ishlatishga. To'g'rimi? Nimaga shuni tatbiq qilishdan oldin o'rgatmaydi birinchi? Obrazovatel nima xarakteri bo'lmaydi, change management yo'q. Prosta mana bo'ldi, mana shuni qilamiz. Bu bos. Agar buni qila olmasang, yo'q ishlamaysan, yo'q qonunni buzasan, jinoyatchi bo'lasan. Unda siz agar qonuniy siz asoslab olmasangiz, unda muammo ko'payadi. Bu asosiy to'siq bo'yapti. Xo'p, hozir soat 19:40 da bizda reklama belgilangan. Bu ham mana bozor munosabatlarida ular ham shu bahsli ko'rsatuvlarga ko'proq reklama qo'yadi. Chunki bu yerda baribir mamlakatning manfaatiga xizmat qiladigan tanqidiy gaplar aytiladi deydi. Agar biz hozir boshqacha ham qilishimiz mumkin edi. Hammasi zo'r hisobot qilib, buni elga dasturxon qilsak, baribir endi odamlar haqiqatni o'zi yaxshi biladi. Biz ham milliy manfaatlarimizga xiyonat qilib qo'ygan bo'lamiz. Prezidentimiz raqamlashtirish, yuksak texnologiyani joriy qilish oddiy olma ham hozir chiqmay qoldi. Hammasi zamonaviy texnologiya kirsangiz bir nima deydi, oq xalatda yuribdi odamlar. Shuni mana shu haqda biz gaplashyapmiz. Shuncha reklama, marhamat. Якс поможет вам сэкономить время и деньги. Tezkor mikroqarz 2 soat ichida 50 million so'mgacha naqd pul. Faqat yaxshi niyatda. Rasulov eshiklari xonadoningiz ko'rki. Goodwill ro'zg'orda tekshirilgan. Makofia, cappuccino zitarina, italyancha xarakterga ega qahva. Yangilik. Suzanne gul qog'ozlari. Arzon narxdagi Yevropa sifati. Makofia, cappuccino zitarina, italyancha xarakterga ega qahva. Yangilik. Goodwill ro'zg'orda tekshirilgan. Rasulov eshiklari xonadoningiz ko'rki.
Zamonaviy Hong Kong Hospital klinikasidagi xitoylik yuqori malakali shifokorlar ginekologik muammolarni yechib, kasallikni davolaydi. Ginekologiya sohasidagi plastik jarrohlik uchun 30% lik chegirma. Biz o'sha shekilmatga 3-chi bosqichi bilan keldim. Bichaylarimni olib, 2-chi kundan natijasini sezdim. Ayollar kasallikdan xalos bo'ldi. Davolanayotgan nozik ayollarimiz uchun bepul statsionar yotoq. Sog'lom ona, sog'lom oila. Sog'lig'ingizni tiklashda eng yaqin ko'makchi Lamina Life endi yangi qiyofa va tarkib bilan. Alqadaya qora sedana moyi, yuqori qon bosimi, yurak qon tomir xastaliklari, oshqozon ichak trakti, qandli diabet, jigar, buyrak kasalliklarida yordam beradi. Profilaktika maqsadida och qoringa muntazam to'liq kursini iste'mol qilib kelayotgan ko'plab yurtdoshlarimiz kutilgan natijaga erishmoqdalar. Alqadaya sedana moyini bir yildan beri ichib olsam. Ushalar hammasi sedana moyini ichganimdan beri. Qora sedananing oliy navi arab davlatlaridan olib kelinib, undan alxadaya kapsulalari tayyorlanadi. Qoplamasi omega 3 ga boy bo'lgan baliq jelatinidan iborat. Mahsulot sertifikatlangan. Alxadaya sedana moyi oziqaviy qo'shimcha sifatida immunitetni mustahkamlaydi va sizni turli xastaliklardan himoya qilishga ko'maklashadi. Inson tanasidagi virus va gijjalardan tozalashda ham ko'makchi bo'ladi. Hozirroq quyidagi raqamlarga qo'ng'iroq qiling va buyurtma bering. 71 lik kodi bilan 207-88-86. Starhouse'dan xonadon oling va yulduzlarga qo'shni bo'ling. Yaks поможет вам сэкономить время и деньги. Xo'p, endi hozir biz jonli efirdamiz. Juda ko'pchilik teletomoshabinlar so'rayapti. Tenderlar oshkora bo'lishini ham tomoshabinlar iltimos qilib so'rashyapti. Joylarda, qishloqlarda IT, o'sha park deymizmi, shunaqalarni so'rashyapti qishloqdagi yoshlar. Yoshlarimiz ilmga chanqoq, lekin hali bu boya to'g'ri aytdingiz, bu yillar mobaynida shakllangan byurokratik to'siqlar o'z-o'zidan bo'lmaydi. Aytib o'tdin qani nima, bu qo'lda qilinganmi, nima fazilatini, nimasi bilan yangi texnologiya? Yangi texnologiya qanaqa? Bu yerda bizni aytish o'tishi mumkin. Asosan ishga bo'lgan munosabatimiz innovatsion bo'lgan, ya'ni yangilik, ya'ni yangicha yondashganmiz. Oddiy-oddiydan murakkablashtirib borganmiz. Masalan, birinchi dastlab ushbu masalan o'yinchoqlarni lazerda, kichkina lazerda kesib yasashni boshladik. Bu yerda odam qo'l ishtirok etmagan. Yig'ishda ishtirok etgan, yelimlashda, bu lekin kesganda lazer nuri yordamida kesilgan bu. Keyin buni o'rgangandan keyin stanokda o'rgandik, transformalar asosiga o'tdik, yana murakkabroq keyingi bosqichga o'tdik. Undan keyin pichoqlar bilan qo'yib, poligrafiya sohasiga kirdik. Undan keyin 3D printerni ishlab chiqarishni boshladik. Ya'ni masalan shu bu maketni yasab beradi. Bu o'sha 3 plastmassadan 3D modellarni quyib beradi. Ya'ni bunga kelishimizdan mana shu lazerni stanoklar sababchi bo'lgan. Ya'ni xitoyliklar yasagan narsani nega biz yasay olmasak ekanmiz deb qiyin joy yo'q deb ichiga kirib o'rganib, qanaqa ishlashi, mexanizm, platalarni o'rgangandan keyin xuddi shuni model asosida 3D printerlarni ham yasashni boshladik. Undan keyin shu dastlabki Xitoydan kelgan stanoklarni o'xshagan stanok yasashni boshladik. Frezer stanok yasayapmiz hozir misol uchun. Yoki lazer stanoklari. Birinchi olib kelgan lazer stanogimizni o'zimiz shuni maketlarni kichikroq variantlar yasashni boshladik oradan bir necha yil o'tgandan keyin. Ya'ni olgan texnologiya o'rganib, rivojlanib, o'zimiz ustimizda ishlab, Xitoydagi texnologiyada shunaqa texnologiya yaratgansizlar. Yaratdik, yasadik, yig'dik O'zbekistonda. Undan keyin mana rotatsion, ya'ni bu tekis faner bo'ladigan bo'lsa, bu rotatsion transforma deyiladi. Bu biroz murakkabroq shakl, lekin buni ham hozirgi kunda yasashni yo'lga qo'ydik. Yana qo'shib investitsiyalar jalb qilyapmiz. Yana bu poligrafiya sohasini 5, 6, 10 martacha ishini tezlashtirib beradigan narsa bu. Qoyil. Ya'ni innovatsiya bo'lgan. Xitoy oldinda ekanda. Qarang. Bundan ham qiyinlar bor. Ya'ni ul sohalardan planimiz bor. Masalan, 200 ming, 300 ming dollar turadigan stanoklar bor. Ya'ni yanada murakkabroq shakllar, yanada nafisroq shakllarni yasab beradigan texnologiya bor. Xudo xolasi unga ham kelamiz. Hozirgi kunga erishgan narsalarimiz mana shular. Xo'p, hayotga tatbiq etish. Mana bizaga shu narsalar hozir juda ham kerak. 3D printerlar misol uchun bu yangi texnologiya. Bu yuqorida aytib o'tdim, ozgina yangi narsani kiritish juda ham qiyin, oson emas, chunki odamlarga o'rgatish kerak, tashviqot ishlari bor, tushuntirish kerak. Lekin bitta o'rganganidan keyin, bu yaxshiligini bilgandan keyin o'z-o'zidan davom etib ketaveradi. Masalan, 3D printerda singan ehtiyot qismlar bo'ladi. Bularga o'xshab sizni mahsulotingiz ham qop ketmaydimi? Bularniki endi mana harakatga bog'liq qop ketmaydi. Nima qop ketadi?
o'tsin. Biz sizni shuning uchun olib chiqyapmiz. Biz buni ertaga xudo xolasa masalan prototip sizga taklif qilaman. Tibbiyot xodimlari uchrashuviga bag'ishlangan xudo xohlasa ko'rsatuvimiz bo'ladi. Jonli efir siz kelasiz. Mutasaddilar keladi. Biz yo tekshirishsinda aytishsin. Bu bo'lmaydi, sifati javob bermaydi. Bu misol. Lekin bu agar tayyor bo'lsa, demak 100 dollar bilan 3 dollarda farqi hozir biz uchun juda muhim. Bu xalqning rizqi, to'g'rimi? Lekin hali 100 dollarga olib kelish osonginada. Misolda endi oson. A davlat pulida. Shuning uchun xo'p, hozir hozir tugatsinmi? Ko'ylab ko'ramiz, maslahatlashamiz degan gapingiz qolmaydilar. Aniq ma'lumot yuragini modelini chiqarish mumkin, uni o'rganish mumkin ko'zi bilan. Demak, siz istiqbolni ko'ryapsiz o'zingizda. Ha, istiqbol bu masalan tishni modelini chiqarish mumkin, tishni shakllarini, arxitekturada uyni modellarini yaratish mumkin. Ya sohasida ko'p qo'llaniladigan. Endi baribirchi bu davlat siyosati bo'lgani uchunda endi chet ellarda men yana ham aytaman, men ko'p guvohi bo'lganman. Yangilik yaratishni xayolida bo'lgan odamga, talabaga, magistrga 1 million 2 million dollarlik joy ajratib bo'lishi ehtimoli endi 50 ga 50. Lekin baribir shuni qilyapti, nimaga? Yangi texnologiya kerak. Bugun chiplar, ularda rivojlanish bor. Bizadan ham borganlarni shunday qilyapti. Chip dediz, chipni biz ishlab chiqarishni yo'lga qo'ygan edik. Shu qiziq aytib beraman, rezident bo'lgan paytimda shu mikrosxemalarni platasini o'zini ko'rdingizmi? O'zlashtirdik texnologiyasini, o'zlashtirdik. Yo'q, teshiklar och, hammasini usti maskasini qilish, sloylarni qilishlar o'rgandik o'zlar, lekin u ketmadi chunki uni oladigan korxonaning o'zi bizda yo'q. Kam ishlatadigan mikrosxemani olib turib o'zi narsa yasaydiganlar kam bo'lgani uchun. Chunki uning uchun o'zi ishlab chiqarish kerakda, magnitofonni ham kechirasiz. Ha, shuning uchun ketmadi. O'sha magnitofon ham chipga asoslangan, yarim o'tkaz, poliprovodnik. Marhamat. Chip ishlab chiqaruvchi. Balki so'qigandirsiz. Marhamat. Ruxsat bersangiz. Mana shu Yashnobod innovatsion texnoparkini a'zosi hisoblanamiz. Besharq ust qo'shma korxonasi dronlar ishlab chiqarish bilan asosan shug'ullanamiz. Shu mana 2022 yil 1 yanvarga qadar dronlarni bojxona to'lovlaridan ozod qilingan prezidentimiz farmonlari bor edi. Ya'ni 2018 yilda tashkil topgan Genatsiya markazi davlat o'rnitar korxonasi iqtisodni barcha tarmoqlarida shu dronlarni qo'llash bo'yicha mas'ul organ etib, ayniqsa qishloq xo'jaligida. Xuddi shunday. Mas'uliyati belgilangan. Kadastrda ham endi dron hozir ikkinchi odam bo'lib qoldida osmonda ham. Shuni qadama-qadam isloq qilish maqsadida 2018 yilda mana shu qo'shma korxona tashkil qilingan. Mana hozirgi bugungi kunda 1 yanvardan uni dolzarbligi aniq bo'lib qoldi. Ya'niki, hozirgi kunda mana shu dronlar, masalan, bayramlarda xalqimiz ko'rdi, hukumat ko'rdi, bizga bir qancha o'sha berilgan takliflarga rozilik bildirildi. Hozirgi bugungi kunda faqat Xitoyda, O'zbekistonda va Rossiyadagi texnologiyalar yordamida dron shoular o'tkazyapmiz. Balki undan oldin, demak, oktyabr oyida mana valyuta kontrakt asosida Tojikistonga xizmat ko'rsatdik. Mana hozir yo'q, qishloq xo'jaligida mayli, dron shovi ham juda zo'r, uni ko'rdik, hayratlanarli. Namuna sifatida ishlarimiz namuna sifatida. Chetelda ko'rsak, qishloq xo'jaligi yerlarni o'lchab, hatto yaylovlarni tekshirib, endi dron odamni ko'zi bo'lib qoptida ularda. Endi hozirgi paytda shu dronlarni ishlab chiqarish uchun bizda hali mexanizm mavjud emas. Ruxsat berilyapti, lekin mana shu aynan innovatsiya markazi mutaxassislarining takliflari, tavsiyalari beriladi. Birinchi masalan, dastlabki paytda qaysidir vazirlik idoraga ruxsat berilayotgan paytda biz o'zimiz tavsiyalarimizni, takliflarimizni beramiz. Mana bu dronimizning kamerasi u almashmaydi. Narxi mana buncha. Mana bu dronimiz almashadi, o'sha kameralari, fotoapparat, zoom kamera yoki boshqa dori sepadigan vositalarga turib. Ну, nimagadir mana shu vazirlik idoralar bizga kelmaydi yoki masalan bizga bergan tavsiyalarga, muammolarga rioya qilmagan holda o'z bilgan bir 3-chi, 4-chi boshqa bir korxonalardan yoki masalan chet el kompaniyalardan sotib oladi. Uni olib kelgandan keyin muammoga duch keladi. Ya'ni servis qimmatroq hammi, sizniki arzonmi? Albatta, qimmatroq. Servis bu yerda O'zbekistonni topa olmaydi. Uni valyutaga yana jalb qiladi. Ana. Singandan keyin yana ehtiyot qismi olib kelish kerak. Ularga yana muhtojlik bo'ladi. A bizni hozir bugungi kunda qiladigan asosiy maqsadimiz, demak, o'sha krupnovozlovo, ya'ni katta-katta qismlardan tashkil topgan holda yig'ish imkoniyatiga ega bo'lgan seximiz 2018-2019 yillardan buyon turibdi.
Vaholan ki hali servis xizmat ko'rsatuvchi O'zbekiston mutlaqo yo'q. Eshitishni ham xohlashmaydi. Bir qancha takliflar berildi. Mana shu o'zimizni tajribamizdan kelib chiqqan holda olib kelinadigan, masalan o'sha dronlar, dronlarga qarshi vositalardan qo'llaniladi, maxsus aeroport yoki masalan boshqa qo'riqlanadigan obyektlarni himoya qilish uchun. Hozirga bugungi kunda mana 6 oy desam adashmayman, 6-8 oydan beri murojaat qilamiz. Ya'ni o'sha aloqa va axborotlashtirish vazirligiga yuqori chastotada ishlaydigan qurilmalarni olib kirish uchun, ya'ni o'sha dronlarga qarshi ma'lumot yig'ish, ularga hujumlar uyushtirishga qarshi bo'lgan aeroport qo'riqlanadigan maxsus hududlarni himoyalaydigan vositalar ishlab chiqarishgan. Lekin byurokratizm orqali mana shu texnologiyalarga biz ruxsat ola olmaymiz. Mana o'sha hozirgi bular aytadigan byurokratizmdan voz kechishimiz kerak. O'shalar bizda takliflarimizni kimdir eshitadigan odam bo'lishi kerakki, shu hukumatga maxsus bir vazirlik idoralaridan qandaydir bir talab qilib, mana buni murojaati nima bo'ldi? Mana buncha daromad muammo bor. A shuni hozir hasb boshlasak, bu muammo chuqurlashib ketaveradi. Albatta. Haligi prezidentimiz qo'ygan vazifa importni o'rnini bosadigan mahsulot ishlab chiqarishni o'rniga arzoni qolib chet eldan olib kelinadi, chunki u byudjet. Valyuta sarflanadi. Oson. Balkim qandaydir, men bilmadim, bu osonda endi. O'zingizni yoningizdan chiqmagin. Shuna qilib texnologik qolonlikka bu zamin bo'lib qoladi. Va siz uni xizmatini ko'rsatsangiz. Xo'p, endi katta rahmat. Marhamat. Bizga qiziqishga o'sha texnologiyani bir buyurtma qilib ko'raylik, chetdan qanday kirib keladi, qanday darajada yetib keladi bizga degan maqsadda bizga eng arzoniga buyurtma berdik. Va buyurtmamiz kelgandan so'ng uning ayrim qismlari kerak bo'lsa, yana ham qaytib sotib olishga to'g'ri kelyapti-da. Keyin aytdim fermer xo'jaligiga, sizga nima uchun bu texnologiyani bizga joriy qilmoqchi bizga? Mana ko'rib turibsiz texnologiyani kirib kelishini. Siz 6000 ga kishi olib kelganlarda eng arzoni sanoyida hammasi mexanika, qo'lda boshqarasiz. Qoramolni tana a'zolariga shikast yetish darajasi eng yuqori ko'rsatkichda. Keyin siz 3000ligini taklif qildingiz. Sanoyida o'zini o'zgartirib beraman hozir dedim. Sanoyi hamma tarkibiy qismlarini shunday buzdikda joyida. Qaytadan yig'ishga tushdik. Unda ortiqcha qism yo'q, lekin biz qayta yana qo'shimcha qo'shyamiz. Stomatologik jihozlar olib kelib qo'yamiz. Undan tashqari avtomat qilish uchun relaylar qo'yamiz. Uni hammasini o'zimizda maxsus IT-chilar bor, ularga buyurtma qilamiz. IT-chilar qilib beradi. Undan tashqari mexanikani tushunadigan injenerlarimiz bor. Veterinarlarimiz bor, qanday ishlatish kerakligini tushuntirib beradi. Undan tashqari zootexniklarimiz bor, ular nima maqsadda ishlatilishini aniq-aniq aytib beradi. Hatto oddiygina Qoraqalpog'iston Respublikasida biz tajribani aytib beraman. 400 litr sutni sotib olyapti. O'zi 25 ta qoramoqli sog'adi. Boqish uchun buzoqchalarni boqish uchun 400 litr sut sotib oladi kuniga. Endi u kishiga birinchi ratsion yozib berdik. Ratsionda qoramolni sut berish ko'rsatkichini oshirishga qaratdik. Keyin 200 litrga tushdi sotib olishi. Texnologiyani berganimizda hozir bir kunda qoramollari 50 taga yetgan 2 tonna sutni to'g'ridan to'g'ri bozorga chiqaryapti. Ko'rsatkichimiz shuncha darajada. Endi siz mana yosh avlod vakilisiz. Sizga o'xshagan intiluvchan yangi innovatsion endi texnologiyalar yaratiladigan yoshlar ko'pmi, yetarlimi? Hozirgi kunda bizani Samarqand veterinar meditsina institutida 10 dan ortiq shunaqa loyihalar bor. Biz olib chiqamiz. To'sqinliklar bo'ladi. Ma'lum bir joyga yetganda bizani texnologiya yangilik oson bo'lmaydi. Orqaga qaytamiz. Hozir biz 6-chi marta bu texnologiyani taqdim etyapmiz-da. Endi baribir yangilik qiyin, qiyin. Xo'p, endi demak, xulosaga. Manzara ayon, intiluvchan yoshlarimiz ko'p. Loyihalar ko'p yangi. Loyihalar ko'p. Chunki yangi loyihalar har kuni 100 talab yaratilmaydi, 10 ta yaratilsa ham juda ko'p. Faqat bu ishlanmalarni tezda hayotga kirib, tez-tez nima deydi, qabul qilib joriy qilinish borasida qandaydir chalkashlik deymizmi, byurokratik to'siqlar borligi uchun
Sizlar qilgan ishlar ham mana bug'ilib yotibdi. Demak shunday bo'lish kerakki, har bir yangilik yaratilsa mana shu ko'zoynaga ham yangilik, shuni ham o'zimiz ishlab chiqarmaymiz-ku. Xitoydan olib kelinadi, men bozorlarda Xitoydan milliard so'm bo'lib ketsa kerak, necha million odam taqamiz. Arzoni 30 ming. Arzoni quyoq endi 300 ming ketaveradi u yog'i. Shuning uchun endi mana shu to'siqlarni tezroq bartaraf qilib mamlakatimizni hamma orzu qiladi bir innovatsion muhit qo'llab-quvvatlaydigan bir makonga aylantirmasak oldimizda turgan vazifani yechish juda qiyin. Deputatlarga ham murojaat qilmoqchiman. To'g'ri, siz yoshsiz do'stim. Hozirda bizning eng katta muammo soliq imtiyozlarimiz edi. Masalan, bizga kelayotgan rezidentlar nima uchun keladi? Prosta kelib turib bizga kirish xolamaydi ular. Qachonki biz imtiyoz beramiz ularga, ular o'sha imtiyozdan foydalangani uchun kiradi. Bizda masalan prezident farmoni 568 da yozilgan, undan oldingi eski qarorda yer solig'i, mulk solig'i, foyda solig'i mana shu ligotalarimizda bor edi. Hozirda o'sha ligotalarimizdan olib tashab, imtiyozlar. Imtiyozlarimizdan olib tashab yer solig'i hamda mulk solig'i qoldirilgan i tamojni preferensiyalar qoldirilgan. Hamma hozirdan даже mana shu 60 ta rezidentimiz ham mana shu foyda solig'ini qaytarilishi so'rov. Endi ko'rsatuvimizga ajratilgan vaqt nihoyasiga yetdi. Munosabat ko'rsatuvi innovatsion texnologiyalar, axborot texnologiyalarini ilgari surish uchun sizlarga maydon bo'ladi. Yana bir bor aytilyapti, muammolarimizni hech kim kelib yechib bermaydi. Faqat o'zimiz birgalashib yechishimiz kerak. Lekin muammolarni yechishdan oldin bu muammo borligini tan olishimiz kerak. Ya'ni yolg'on qog'ozdagi hisobot bilan o'zimizni biz chalg'itmasligimiz kerak. Endi taraqqiyot shunaqa nima deydi, shafqatsiz narsa. Demak, tizimli davom ettiramiz. Siz dushanba kuni xudo xolasa rejalashtirganmiz, O'zbekiston Liberal Demokratik Partiyasi keladi. Sizlar albatta kelinglar, bu masalani oxirigacha olib boraylik, bir joyda ko'tarilish kerak. A bu qizimiz ham bir yoqqa ketib qolsa nima bo'ladi, Turkiyaga olib borib. Keling, dorizni sotib olamiz. Palon 100 ming dollar beramiz, misolda endi. Shunaqada ham bo'layapti. Siz yo hazillashyapti, hech kim. Siz ertaga juma kuni biz sog'liqni saqlash vazirligi vakillarini taklif qilganda prezidentimiz shu uchrashuvda ko'targan mana innovatsion texnologiya olinglar deysiz, biz sizni qo'llab-quvvatlaymiz. Demak, bu dolzarb mavzuga bag'ishlangan muloqotlarimiz uzluksiz davom etadi. Chunki hayot uchun kurash doimo davom etgani kabi bugun ko'rsatuvimizdagi ishtirokchilaringiz uchun hammaga sizlarga katta rahmat, muhtaram teletomoshabinlar. Shuning bilan munosabat ko'rsatuvining bugungi sonini yakunlaymiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Xayr, salomat bo'linglar. Bizni ijtimoiy tarmoq orqali yo'llagan har bir savolingizni biz muhokama qilib, uni javobini sizga yetkazamiz.